O'zi har kuni og'riydi. Men nima qilib yuraman bu yerda dedim. To'g'risini aytsam, yillab kunduzini ko'rmagan paytlarim ham bo'ldi. Faqat kechasi ishlaymiz. Restoranda ham ishladim, povarlik ham qildim, ish ham yuvdim, ofitsiantlikka o'xshagan ish ham qildim. Keyin o'sha pitsa ham tashidim. Qurilishda ham ishladim. Kim chet elga chiqsa, hali nima deydi? Xalq dushmaniga aylanib qolaverardi. O'sha yerda odamlarni ko'rdim, kimmidir otasi o'lib qolgan, kimmidir onasi o'lib qolgan, hattoki farzandi o'lib qolganlarni ko'rdim, kela olmadi. Ma'metib qanaqadir kimlardir o'g'irlik qilyapti, kimlardir poraxo'rlik qilyapti. O'sha narsani qilmasdan hatto halol mehnat qilib bu yoqqa pul yuboryapti. O'zbekistonni boyishiga hissasini ko'proq qo'shyapti. Ma'metda yurib, ma'metda o'g'irlik qilib yoki poraxo'rlik qilgandan ko'ra. Amerikada mardikorchilik qilib yurganingizda O'zbekistondagi eng mashhur aktyor bo'lganingizga, o'zi umuman aktyorlik kasbini tanlaganingiz uchun afsuslangan vaqtingiz bo'lganmi? Mana o'zim ham davlat filmlariga borgim kelmayapti dedi. Bog'cha bolasini olib kelib o'ynatsa ham qanaqadir o'sha bog'cha bolalari qilib mana o'sha o'ynab yurganini o'ynatsa ham o'sha pul xalq artistiga ham o'sha pul o'sha syomochnik kuniga. Nabirangiz bo'lsa, nabirangizga Elchin deb ism qo'yarmidingiz? Qimor o'ynab, qimorda xotiningizni yutqizib qo'ydingiz. De, keyin chiqib olib, qamoqdan begunoh qizni badnom qildingiz. Shu ham erkakning ishimi deb yozib qo'yibdi. Aynan shaytanat labret haqida. Og'aynimiz 4 yilga qamalib ketdi. Bu narsa ham bir yuqorida hal etiladigan narsa-da. Farruh Soipov bilan Sardor Rahimxonni sababini hamma ham biladi-yu. Endi oylikdan oyligacha akam tijorat bilan shug'ullanardilar. O'zim akamdan shu 50 dollar, 100 dollar qarz olib, qarz bo'lib yashardim-da endi. Panorama deymiz, mana san'at saroyida bitta premyera bo'lgan. Ertasi kuni haligi masalalar bo'lib zapretga chiqdim. Men o'zim ishtirok etgan bir nechta film bor haligi o'sha zapretga tushgan. Alam qiladi. Bir sabablarga ko'ra Amerikada bir 10 yilga yaqin 9 yil bo'lib keldim. O'shandan kelganimdan keyin televideniyada haligi efirga qo'rqishdi mana chiqargan. Bular peristraxovatsiya qilish degan narsa bor-ku. Ha, oldini ehtiyotkorlikni haligi aqllichilik qilib haligi sallasini olib ketsa kallasi bilan degan dey bo'lib o'sha men chiqarmayapti deydi. Men uchun jabr fojia bo'ldi. Odamlar Amir Temurning ruhi qarshilik qilyapti degan fikr paydo bo'lib qolganda ish ketmayapti. Nimaga o'zbek aktyorlari boy emas? Assalomu alaykum, e'tiboringiz markazda Intervyu TV kanali hamda Feruz Muhammad. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Salomatmisiz? Rahmat, Xudoga shukr. Avvalo intervyuga rozi bo'lganingiz uchun kattakon rahmat. Yo, sizlarga rahmat, taklif. Bugun siz bilan intervyu qilayotganimdan juda ham xursandman va astoydil tayyorgarlik ko'rishga harakat qildim. Savollarim juda ham ko'pligi bois, o'sha uchun dangalroq savol berishga harakat qilaman. Mayli. Hayotda ham qimor o'ynab turasizmi? Endi bu menga salbegina masala, endi hech qachon bunaqa narsa bo'lmagan endi. Endi rolda nimalarni o'ynamaymiz? Hayotda endi qimor degan narsa yaqiniga ham yo'lamaganman endi to'g'risini aytsam. Tushunarli. Qanaqadir filmga tayyorgarlik jarayonida o'rganasizmi o'sha rolni? Endi albatta agar u tarixiy shaxs bo'ladigan bo'lsa, albatta usiz iloji yo'q. O'sha shaxsni o'sha tarjimai holi bilan albatta tanishib chiqiladi. Usiz iloji yo'q, chunki bilish kerak. Iloji boricha ko'proq ma'lumot bo'lish kerak o'sha shaxs bo'yicha.
Endi zamonaviy yoki misol uchun badiiy to'qima bo'lgan asarlarda endi nimasi bilan tanishasiz? Endi asarni o'zi bilan tanishib, o'sha avtor shu personajni orqali nima demoqchi bo'lgan, o'shandan kelib chiqiladi-da, o'sha xarakter o'rganiladi misol uchun. Lekin o'sha tarixiy shaxslar bo'ladigan bo'lsa, albatta tarixiy manbalarni iloji boricha qancha ko'p bo'lsa, shuncha yaxshi ma'lumot. Muxlislardan bitta qiziq savol kelgan ekan. Shaytanat serialidagi elchin roliga. Xullas, savolni o'qib beraman, sal kattaroq. Shaytanat serialida elchin bilan shilimshiq qimor o'ynayotganida oxirgisida elchinning qo'lida karta 32 chiqadi. Shilimshiqning qo'li kartasi esa 33. Qimorda o'zi 32 hech qachon chiqishi mumkin emas. Bu serialdagi xatolikmi yoki elchin masligi uchun shu xatolikka yo'l qo'ygan o'sha joyda? 32 mi? 31 chiqishi mumkin, keyin qolgan 3ta tur shilqimda bo'lardi-ku degan. Endi men ham qimor tushunmayman. Birorta qimorboz topmoqchi bo'ldim, to'g'risi birorta tanishim yoki shunaqa bir muhitda yashaydigan odam yo'q ekan, nima atrofimda. Siz aytganingizdan keyin men ham o'ylab qoldim. 32 bo'larmi deb, menimcha bo'lardi shekilli. Men ham u haligi o'yinda na kelishib ham o'ynashardi shekilli. Qaysi biri qotdi? Tuslik otdami, oltilik otdami qilib. Endi men ham endi professional emasman bu sohada, shuning uchun hozir men ham o'ylab qoldim, lekin menimcha 32si ham bo'lardi shekilli. Endi to'g'risini aytsam, men ham eslolmayapman. Ha, demak bu aniq bir bu borada hozir shu savolga men tayyor emas ekanman. 31ni bilaman, bo'ladi, 33 bo'ladi. 32si ham 32 bo'lishi uchun nima bilan nima to'g'ri kelish kerak? Mana shu savol endi balkim to'g'ridir bu savol, balkim noto'g'ridir, lekin ko'plab muxlislar e'tiborini tortib, qoyil gap bo'lishi mumkin. Bularga Joker bilan bo'lsa-chi? Balkim. Ha, Joker bilan bo'lsa, menimcha bo'ladi. Men ham aytyapman-ku, endi hayotda men qimor o'ynamayman. To'g'ri, endi karta o'ynab turamiz, o'ynaganmiz misol uchun. Har xil haligi bekorchilik paytlarida vaqt o'tkazish uchun o'ynash degan narsalar bo'ladi, o'ynab turganmiz. Ja, endi men bilmayman ham. Garovga hech narsa qo'yilmagan lekin. Ha, garovga qo'yilmagan holda. O'zim men garov, mana misol uchun o'sha filmda, serialda o'sha eng asosiy bir jarayonlardan biri va ko'plab muxlislari qalbida qolgan epizodlardan birida, chunki o'sha epizoddan keyin o'lim bo'ladi, shu elchining hayoti umuman tubdan o'zgarib ketadi. Bo'lmasa o'zi hofiz bo'lgan bo'ladi, misol uchun endi filmda otarchi deylar-ku, lekin hofiz aslida o'zi umuman o'sha garov masalasida hayotingizda, buni filmdan endi hayotga ko'chaylikda, shunaqa bir jarayonlar bo'lganmi hayotingizda? Yo'q, men shaxsan o'zimda bo'lmagan, lekin atrofimda ko'rganman juda ko'pini. Endi misol uchun hozir u qimor o'ynashlar ham menimcha yo'q bo'lib ketdi shekilli, endi bo'lib turadi-yu, endi hali ilgarigi darajada emas. O'sha bizning yoshligimiz, bolaligimiz paytida palonchi qimorvoz, pistonchi qimorvoz degan narsalar bo'lardi, endi haligi hatto tumanni qiyoslasa ham bo'lardi, shu bizda ham bo'lgan. O'sha endi o'shani eshitardik, boshqa qilardik. Endi o'shalarda hani yutqizib qo'ygani, boshqasi degan narsalarni eshitib yurardik. Endi masalan shaxsan tanishlarim orasida bunaqa narsa bo'lmagan bo'lsa ham, palonchi bunaqa bo'libdi, pistonchi bunaqa bo'libdi degan eshitib yurganmiz, lekin endi hech qachon o'zimda endi masalan hani bunaqa garovga bir narsa qo'yib, bir bunaqa ish bo'lmagan. Keling, endi shaytanat haqida shu bir ikkita savollarim bor, shularni nima qilib boshqa mavzuga o'tsak keyin. Xo'p, nega aynan elchin rolini sizda o'ynagansiz? Qanaqadir kasting jarayoni bo'lganmi yoki avvaldan o'sha Yodgor Sadiyev yoki birinchi o'zi Jahongir Qosimov bilan boshlangan bu harakat, Yodgor aka bilan intervyu o'qiganmiz yoki shu avvaldan rol taqsimlanganmi? Aniq bo'lganmi o'sha elchin rolini sizda o'ynashingiz? Endi o'zi sizlar yosh bo'lgan bo'lsangiz kerak, Shaytanat kitobi chiqqan paytda. Ha, to'g'ri, yosh bo'lganmiz. Kitobi chiqqan paytda kitobini o'zi shov-shuv bo'lib ketgan. Hech qaysi o'sha bizani haligi zamondosh avtorlarning kitobi bunaqa darajada shov-shuv bo'lmagandi. Endi o'sha badiiy masalan mana asarlar bunaqa u juda shov-shuv bo'lib ketgan, hattoki kitob o'qimaydigan shu bolalarning qo'lida ham ko'tarib yurganini ko'rganman-da. Ko'chani boshlarida ham hozir til bilan aytadigan bo'lsak-da, endi
o'shanda o'qiganimizda misol uchun yo unda o'qimagan ekanman. Menga o'sha shaytanat filmi suratga olinish jarayoni boshlanishidan 1 yilmi oldin Yodgor akam bilan teatrda ko'rishib qolganimizda Yodgor akam aytdiki, shaytanatni o'qiganmisan dedi. Men o'qiyman qilib hali o'qimagan edim. Yo'q dedim. Keyin Yodgor aka aytdiki, shuni o'qib chiqqin. Men shuni kino qilmoqchiman dedilar. Ko'p seriyali film qilmoqchiman dedilar. Keyin shu Elchin obraziga e'tiboringni qaratgin dedilar. Men keyin o'qib chiqdim. O'qib chiqqanimdan keyin tabiiyki asosiy e'tiborim o'sha Elchinga qaratdim-da, keyin menga juda obraz yoqdi. De, keyin oradan vaqt o'tdi. Yodgor ekan har ko'rganda qachon boshlaydigan bo'lamiz, bo'ladiganmiz, bo'lmaydiganmiz. To'g'risini aytsam, o'sha kitobi chiqqandan beri shu film qilinsa zo'r bo'lardi deb o'ylab yurardim. Endi bu fikr shu Yodgorgadan chiqdi. Yodgor ekan keyin shu narsani tashkil qilib, qak nima deydi, hozirgi tilda prodyuser sifatida deymizmi? Prodyuser sifatida tashkil qilib, o'sha agar shu Yodgor aka bo'lmaganlarda bu film olinmagan bo'lardi. De, keyin xullas yil o'tdi, bir yil o'tdi. De, boshlandi jarayon, boshlandi, o'sha casting jarayoni boshlandi-da. Yodgor aka endi o'zlari prodyuserlar, o'zlari o'sha bosh qahramonni o'ynaydilar Asadbekni. Endi rejissyorlikka shu Jahongir aka Qosimov taklif qildi. Jahongir aka hammamizni chaqirdilar endi-da o'sha castingga. Endi bizani yoshimizdagi o'sha paytda yigit qizlarni hammani de shu bilan casting bo'ladigan bo'ldi. Bizani yigitlarni, bizni tengdoshlarni orasida. Endi boshqalar ham bo'lgandir. Endi bizdan katta, bizdan kichkinalar ham. Keyin Jahongir aka aytdilarki, xullas dedilar, hozir o'sha har xil parchalarini shu video tasvirga olaveramiz, har xil rollarniga topshirasizlar. Xullas bu yerda rollar ko'p, o'sha bosh rollarni o'zi ham juda ko'p, bittasini o'ynaysizlar dedilar. Dedim, men jahlim chiqdi, qanaqasiga menda kelishilgan edi Yodgor aka bilan. Dedim-da, keyin Yodgor akaga borib arz qildim, to'g'risini aytsam. Yodgor aka, Elchin degani deysiz, men shu Elchinga tayyorlanib yuruvdim, o'zimni shunga bir qanaqadir nastroy qilib qo'ygan edim. Endi Jahongir aka, agar bu rolga o'tmasanglar boshqa rolni o'ynaysizlar degandek qildilar, men boshqa rol bo'lsa o'ynamayman dedim. Mana shunaqa odatim bor, bir ikkita filmlarda shunaqa deganman, palonchi rol bo'lmasa men o'ynamayman. Umuman boshqa rolni ham umuman bu filmda ishtirok etmayman dedim. Shu ilgari ham aytib turardim, mana shunaqa bir ikkita bo'lgan. Shu Amir Temur filmida ham bo'lgan. De, keyin san ish tayyorlanib yurur, bu yog'ini o'ylama dedilar. Keyin ko'nglim joyiga tushdi-da, yo'q. Keyin gaplashishgan shekilli shu bilan Jahongir aka rejissyor sifatida boshladilar ishni. Menga shu Elchinni berishdi, shu bilan shu Elchin bo'lib ketdi. Endi nimaga aynan shu Elchin degan savol tug'iladi? Tabiiy, misol uchun Yodgor aka menga o'sha Elchinni berganlarini sababi keyin man yaqinda o'sha bir ko'rsatuv bo'ldi, o'shanda aytib qoldida. Men endi nima deydi, musiqa ta'limi ham bordi menda, haligi Glier maktabida o'qiganman. Xabarimiz bor. Prologda ham qo'shiq aytgansiz. Ha, o'sha Glierda o'qiganman, har qalda musiqa maktabi, keyin o'sha Hamza nomli uchilishi deylardi, keyin hozir Uspenskiy litsey bo'lib ketib qoldi. U o'sha bilim yurtida ham o'qiganman bir ikki yil. Xullas, de u o'sha muzikalniy obrazovaniya borligidan kelib chiqib, endi bu ting'ir-ting'ir qilib yurardim anaqada ham, teatrlarda ham shu pianino chalaman yo gitara chalaman, ashula xirgoyi qilib qo'yaman. Keyin bitta spektaklda shu gitara chalib ashula aytadigan joyim ham bor edi. Okeandagi yetti faryod degan spektaklda
o'shalardan kelib chiqib shu men bir to'g'risini aytsam to'ylarga ham yurganman. Klavish chalib. Birinchi boshida o'sha studentlik paytlarimda o'zimiz ham bolalarni haligi guruhi bo'lardi. O'sha guruh mana anaqa pianino chalishimni ko'rib, sen chalar ekansan deb klavishga olishgan. O'sha paytda haligi ionika deyishardi. O'sha narsalarni chalib ham yurganman. Endi to'ylar ham nima deydi, sozanda sifatida ham borganman-da. Endi keyinchalik davro borishga o'tib ketganman, endi aktyor bo'lganim uchun. Endi o'sha yoshlikda o'sha to'yni misol uchun o'sha elchinni muhti men uchun begona emas edi demoqchiman-da. O'sha musiqa ham chalganmiz, qo'shiq ham aytganmiz, u to'yda o'sha ertalabgacha yurib o'sha to'ylardagi har xil ishkal pishkallarni ham ko'rganmiz. Boshimizdan o'tgan narsada endi Yodgor aka shunga urg'u berdilarki, o'sha musiqa maktabida o'qigan, musiqadan xabari bor ma'noda. Deb keyin men o'qiganimdan keyin men misol uchun o'zimga ham rolni o'zi ham yoqdi. U haligi uni hofiz bo'lishi, u musiqachi bo'lishidan qat'iy nazar, rolni o'zini, obrazi o'zi ham yoqdi-da. Endi o'sha hayotiy, tabiiy, haligi har xil nimalarga boy aktyor, misol uchun ijobiy rol bor, salbiy rol bor, fojiali rol bor, hajviy rol bor, komik rol bor. Ulardan tashqari endi o'sha aktyorni misol uchun hamma qirralarini ochib beradigan rol ham bo'ladi. Misol uchun u bosh qahramon bo'lmasligi ham mumkin. Deyman, misol uchun u ikkinchi darajali ham bo'lishi mumkin yoki salbiy qahramon bo'lishi mumkin. Lekin chiste masalan aktyor nuqtai nazaridan qaraganda aktyorni hamma tomonlarini ochib beradi, serqirra bir obraz bo'lishi mumkin-da. O'shanaqa obrazlar misol uchun ko'pchilik aktyorlarni qiziqtiradi. Haqiqiy, misol uchun maktab ko'rgan aktyorlarni mana shunaqa narsalar qiziqtiradi. Endi o'sha paytda misol uchun ko'pchilik meni tengdoshlarim Hosilboyevachaga qiziqdi, keyin Jamshid roliga qiziqdi. Mana tengdoshlarim hech kim Elchinga qiziqqani yo'q. Ko'proq o'sha bizga tengi yigitlarga Jamshid roli, Hosilboyevacha roli yoqdi. Lekin menga shu Elchin roli yoqdi. Men Elchindan boshqasi bo'lsa, men umuman o'ynamayman deb shart qo'yganman o'shanda. Shu bilan shu Elchin bo'lib ketgan. Xudo xolasa, nabirangiz bo'lsa, nabirangizga Elchin deb ism qo'yarmidingiz? Bilmasam, shuni hech o'ylab ko'rmagan ekanman. O'ylab ko'rmagan ekanman, bilmadim endi. Balkim endi o'sha paytda ko'pchilik shunaqa bo'ladi, o'sha rolni o'ynagan paytda muvaffaqiyatli kelgan rolga mana Erkin akamni ham o'g'illari Aziz misol uchun o'sha paytda tug'ilgan Girdobda o'ynagan paytlarda Aziz Qosimov o'ynagan paytlarda shunga o'xshagan boshqa aktyorlarda ham ko'rganman bu hodisani kuzatganman lekin bilmadim menda o'sha shaytanat yangi chiqqan paytda farzand tug'ilmagan lekin men Temurni o'ynagan bo'lsam undan oldin tug'ilgan o'g'lim, shu bir oy oldin tug'ilgan o'g'lim ismi Temur bo'lgan misol uchun. Tushundim. Ko'plar so'ragan, gonorar olganmisiz shu shaytanatdan? Endi gonorar nima desa bo'ladi? Qanaqadir bir ramziy darajada bo'lgan. Endi misol uchun pul yozilgan olganmiz qanaqadir endi uni endi juda aytishga arzimaydigan summa bo'lgan lekin shaytanat asarida hamma aktyor aktrisalar hamma deyarli hamma o'sha asosiy rollarni o'ynaydiganlar aynan ijod uchun borgan o'sha yaxshi asar shu yaxshi asarda ishtirok etib qolish uchun borgan ayniqsa anaqa yaxshi haligi markaziy rollarga borganlar umuman pulni biz o'ylamaganmiz u yerda. Bir qanaqadir summa olingan, yozilgan. Endi u payt
rosa inflyatsiyani kuchaygan payt edi. Endi shaytan atam endi davlat miqyosida olingan o'sha vedomstvolar bilan pul olinadigan pullar endi ramziy bir summa olingan desa ham bo'ladi. Lekin buni bir tomondan hali biz hali elchini tilida aytadigan bo'lsak, xopizni tomsuvoq. Tomsuvoq. Tomsuvoqqa ishlaganmiz desak ham bo'ladi. Lekin hamma rozi bo'ldi. Sidqi dildan shu kerak bo'lsa nima deydi? Shu tekinga kerak bo'lsa pul berib o'ynashga rozi bo'lgan asar edi-da. O'shaning uchun. Qaysiz endi menimcha ikkovi ham deyarli bir vaqtda suratga olingan. Shaytanat bilan Amir Temur seriali unaqa katta farq bo'lmagan, to'g'rimi orasida? 10 yil, 4 yil bo'lgan, shunaqa bo'lgan. Amir Temur filmi 96 yil olingan, bu 99 yil boshlangan Shaytanat. Qaysi birdan moddiy manfaatdorlik kuchli, kattaroq bo'lgan? Moddiy manfaatdorlik Temurda kuchli, kattaroq bo'lgan. Kuchli desek, men ham kuchli deyman. Kattaroq. Kattaroq bo'lgan. Ochig'ini aytsak, mana shunaqa bo'lgan. O'zi Amir Temurga juda katta pul sarflashgan deyishadi-ku. Bu yerda juda katta deyishadi. Ha, shunaqa-ku. Bilmayman, ular qancha nima bo'lgan. Men endi o'sha paytda kunlik yozlarmidi unda ham? Kunlik yozlarmidi? U paytda endi shu misol uchun har bitta rolga mana shuncha kun deb oldindan ssenariy bo'yicha kun belgilangan aniq bo'lardi. Mana shuncha syomochnik kuni, mana shuncha bo'ladi obshiy puli umumiy miqdori. Deydi endi hali dollarga hisoblaydigan bo'lsak bir 4 minglik yaqin. Ha, yaxshi ekan, demak. Lekin necha oy suratga olingan? Suratga olish jarayoni bir 7 oylik bo'lgan u. 7-8 oylik bo'lgan. Unda yaxshi bo'lsa kerak. Ha, yo'q, endi siz mana hozirgi 15 kunda olib tashlanadigan filmlar bilan solishtiryapsiz. Ha, yo'q. 7-8 oy olingan, 7-8 oy. O'p, o'limlardan qolingan. Toshlarda yurganmiz. Tushundim. Unaqa mana filmlardagi bo'lmagan, endi bitta qilingan ish. Endi bu savolni juda bir to'g'ri qabul qilib olmaysiz, lekin muxlislar qiziqqan ekan, rostdan ham bir qo'lingiz qiyshiqmi? Endi muxlislarga ko'pchilik hazil qilib so'rashadi, endi mana shunaqa deb. Endi u asar 10 yil oldin olingan-ku, endi endi bir qo'l sizlarni ham, bir oyoq sizlarni ham o'ynaymizga kerak bo'lgan paytda endi bu nima deydi? Tushunaman bu hazillarni. Tushundim. Xo'p, shaytanatni muvaffaqiyati haqida juda ko'p gapiramizlar. Lekin mana siz rol o'ynagansiz shu yerda, misol uchun necha yillar mobaynida sizga juda ko'p savollar berishgan, tanqid qilganlar ham balkim bo'lgandir. Siz misol uchun xatosini ko'rasizmi shu serialda? Qanaqadir xatosi bormi? Aktyor sifatida o'sha jarayonda yurgan va mana yillar mobaynida tajriba yiqqan bir aktyor sifatida. Hozir mana bari mana misol har bitta ijodda ham qanaqadir yillar o'tgandan keyin mana shu joy mana bunaqa bo'pti-da, bunaqa bo'pti-da degan fikrlar bo'lishi mumkin-da. Endi shaxsan mani o'zimning fikrim, misol uchun Shaytanat shu filmida ozgina kitobdan chetga chiqilgan joylar bor-ku. Misol uchun men shu kitobdan chetga chiqilmasligini xohlagan bo'lardim. Endi syomka nuqtai nazaridan, misol uchun rejissyor ishi, aktyorlarning ishi, operator ishi, tasvirchini yoki rassom ishi, kompozitor ishi deydigan bo'lsak, endi men o'zim ishlagan ishga bir baho berish qanaqadir xolis bo'lmasligi ham mumkin, lekin men de shu qoniqqanman hamma mana shu ishlardan, mana shu masalalardan. Faqat shu bitta o'sha ozgina ssenariy inseniyrovka qilinayotgan paytda sal kitobdan chetlashgan masalalar, endi men misol uchun o'sha kitob o'zidek bo'lishini xohlagan edim. Xo'p, mana o'sha vaqtda bilamizki, mana
Anvar Sanayev bilan intervyu qilganimizda bir voqea aytib berdilar. Ular Muhriddin Xoliqovga shogird tushgan ekanlar. To'yda o'sha shu menimcha Toshkentda bo'layotgan to'yda bir odam shu Muhriddin aka oldiga kelib, paloncha qo'shiq aytib, tepaga miltiq otib, shu endi talab qilgan ekanlar. Shunaqa to'yda bo'lgan jarayon ekan. Bir odam shundoq keldi-da, Muhriddin aka yuziga mana shundoq keldi-da, to'pponchani tepaga qaratib, bitta otdi to'yda. Hamma jim bo'ldi, o'ynayotgan odam. Qanaqa bo'lgan o'sha vaqtlarda haqiqatan? Mana siz to'ylarda yurgansiz, o'sha vaqtlarni bilasiz. Va shaytanat qay darajada hayotga xos bo'lgan? O'sha hayot ko'rsatib bergan. Yo, o'sha paytlarda haqiqatda sal nima deydi? Hozirgi til bilan aytganda bespredel deymiz-ku. Bespredel masalan narsalar ko'p bo'lardi o'sha paytlarda. Endi bu misol uchun o'sha elchinni oladigan bo'lsak, mana elchinni obrazi endi baribir bitta hamma kimgadir o'xshab ketgan joylari bu tasodif deb yozib qo'yilgan-ku kitobda. Boshidan shu narsa yozib qo'yilgan-ku. To'g'ri shunaqa bo'lgani bilan, lekin hayotda bo'lgan voqealardan olingan baribir. O shaxslar ko'p bo'lishi mumkin. Ya'ni o'sha mana shunaqa elchining o'zini ham xorlikka tushgan san'atkorlar ko'p bo'lgan. U faqat bitta palonchini misol qilib olinmagan bu yerda. Lekin o'sha nima deydi, to'yga yuradigan xopizlarni o'sha paytda sharoit shunaqa edi. Mana shunaqa sharoit, har xil odamlar bor edi. Endi haligi mana 90-yillarda boshlarida, keyin o'sha 80-yillarda haligi bir hozirgi to'y o'tkazish madaniyati hozirda kamas edi-da. Hozir umuman boshqacha-ku endi. Vaqtida boshlanadi, vaqtida tugaydi. U paytda shu ertalabgacha bo'ladir deb mahallalarda bo'ladi, uzoq-uzoq joylarda bo'ladi. Hamma yoqda o'zini hali bir nimalari bo'ladi. Ushab qo'yganlari, ular ishkal chiqaradi. Endi hali bir xil joylar bo'lardi, hali ishkal bo'lmasa hisob emas degan joylar ham bo'lardi. Qiziq o'tmadi deb. Ha. To'y. Misol uchun endi bo'lardi shu to'yda haligi shunaqa joylar ham bo'lardiki, hozir ishkal bo'ladi. Bir lulla to'yiga borganmiz, hozir ishkal bo'ladi, lekin sizlar hech narsadan xavotir olmanglar. Sizlarga hech kim tegmaydi. Ishkal bo'lish kerak deyishganda oldindan ogohlantirishgan. Keyin bir boshlandi ishkal endi. Qon to'kilish, qon chiqish kerak ekan. Qonlar ham chiqdi. Vohma, biz endi ularni ertaga otamiz, bosib yotamiz bu yoqda. Bu yoqda ishkal to'polon. Keyin oxiri bitta kattasi chiqib, bo'ldi deb bitta so'kish qildi mikrofonga. So'kib bir nima qildi. Hayronmiz, biz to'xtadi, lekin haqiqatan bizga hech kim tegmadi. Lekin boshqa joylarda ko'p bo'lardi, misol uchun. Endi ishkal boshlanadi, keladi, anuni yet, buni yet, o'shali miltiq otgandakalari ham bo'lgan, tapra tupurlar ham bo'lgan. Hali bir sidra shunaqa paytlar bo'lardiki, hali to'yga chiqish uchun trenirovka qilib yurish kerak bo'lardi. Yo'q-a. Demak, hamma sportchi bo'lib ketar ekanda, xonanda obrazi. Sport bilan shug'ullanib, qoplarni tepib, ha, sen bugun to'yim bor deganda. Qoyir, qoyir. Shunaqa zamonlar. O'zini himoya qilish uchun. Ha, o'zini himoya qilish uchun. Shunaqa zamonlar ham bo'lgan. Hozir kulib eslanyapti, lekin u paytda. Ha, u paytda o'sha joyini o'zida juda kulgili bo'lmasdi. Endi hali apparaturalarimiz qimmat turadi, uni aymiz, boshqa. Xullas endi o'sha mana elchin oladigan bo'lsak, shunaqa ishkal to'polonlar, hamma yoqda o'zini bezorlari, qimorvozlari, hali qimorvozlar ham mana hozir ham misol uchun qimor masalasiga keladigan bo'lsak, hozir yo'q ham emas, bor-ku endi. O'sha paytda ayniqsa shu narsa avjiga chiqqan paytda kim toparmonroq, tutarmonroq bo'lsa, iloji boricha shuni o'sha ilintirish, shu qimor o'yin bilan kasal qilib qo'yish ularni ishi bo'lganda, o'sha qimorvozlarni ham misol uchun shu narsaga tortib qo'yib, unga qiziqtirib qo'yib, keyin uni nima deydi, pulini tinchitib yurish misol uchun. Bunaqa ahvollarga ko'pchilik tushgan. O'shaning uchun u hayotdan olingan obraz desa bo'ladi, lekin
aniq bir qaysidir xopizni hayoti yoki qaysidir bir qo'shiqchiniki emas. Lekin bunaqa holda ko'p bo'lgan. Shunga o'xshagan. Endi jab mana bu darajada emas-ku, bunaqasini men eshitmaganman. Hali xotinni o'ldirib ketdi, xotin tikish degan darajasidan mas'ul, lekin yana kim biladi, bo'lgandir. Men unaqasini eshitmaganman. Bir muxlisimiz yozibdi, Shaytanat asari Anaro bir muxlisingiz yozibdi. Shaytanat asari real voqeaga asoslanganmi? Nima deysiz? Yozuvchi Tohir Malik Namanganga kelganda asakalik bir qimorbozni sudi bo'lishini eshitib qolar ekan va uni hayotini o'rganib chiqib, Shaytanat asariga qo'l urar ekan. Shunaqa bir aniq bir shu borada bir faktingiz bormi? Kimni hayotini? Qimorbozni hayotini. Qimorbozni hayotini. Asakalik qimorboz o'tgan ekan shunaqa va o'shani hayotini o'sha bir bilib qolibdilar-da. Endi men bu narsa haqida bir narsa deya olmayman, chunki endi Tohir Malik rahmatli bu haqda ko'p gapirganlar o'zi. Lekin men bilamanki, o'sha Shaytanat filmidagi ko'p voqealar o'shanga o'xshagan voqealar o'sha davrda, o'sha 80-yillarda ko'p bo'lardi. Bir emasda, hattoki bir emas, juda ko'p bo'lardi. Yetti bunaqa bo'pti deganini eshitib qolardik, bu yerda bunaqa bo'pti degan narsani eshitib qolardik. O'sha paytda nimagadir haligi jinoiy masalalar haqida gap ketganda ko'pincha qimorbozlar figurirovat qilardi. Qimorboz deyilardi, bilmadim. O'sha paytda yoppasiga hamma jinoiy shaxslarni qimorboz deb urilganmi? Shunaqa endi o'sha lekin bo'lgan voqealar o'zimizda, o'sha O'zbekiston hududida bo'lgan voqealarga ko'p o'xshaydigan joylari ko'p, chunki o'shanaqa voqealar ko'p bo'lgan. Men aniq, men misol uchun bu Tohir Malikka bo'ladigan savol. To'pa to'g'ri. Ular ham atlar. Men shu masalada bitta narsa kulgili masala esimga tushib ketdi. O'sha Shaytanat filmi Zo'rtevada ketayotgan paytda endi Instagramlarda hali chiqib ketdi, o'tdan qo'yildi, betdan qo'yildi, haligi Maryam bolalar Instagramlar ochib qo'yib nima qilishadi? O'sha qaysidir Shaytanat filmidan parcha qo'yilganmi Instagramga yoki anaqami rasm qo'yilganmi de? Endi nima deydi? Kommentariylarni o'qib qoldim-da, ko'zim tushib qoldi-da, nima ekan deb. Bittasi yozibdi. O'ziz deydi. Ichib olib, qimor o'ynab, qimorda xotiningizni yutqizib qo'ydingiz. De, keyin chiqib olib, qamoqdan begunoh qizni badnom qildingiz. Shu ham erkakning ishimi deb yozib qo'ydi. U to'g'ri o'ylagan, mana shu. Yo, hazil ma'nosida yozilgani ko'rinib turibdi. Men ham yozib qo'ydim. Bu endi bu e'tirozingiz Tohir Malikka. Deb yozib qo'ydim. Mana shunaqa situatsiyalar ham bo'ladi. Endi aytdim-ku, shunaqa voqealar bo'lgan voqealarga asoslanib yozganlar lekin. To'g'ri. Men endi chunki bo'lmasa bu darajada o'zi ta'sirchan ham chiqmasdi. Endi u yoqda. Balki. Filmda yozilgan o'sha barchasi badiiy to'qma mahsuli deyilgan u lekin. Albatta. Bu ham o'sha qaysidir paytda o'sha zapret bo'lmaslikni oldini olish uchun bo'lsa kerak deb o'ylayman. Shunaqa ko'proq shunaqa bo'lsa kerak. Endi ko'pincha ham mana misol uchun yozuvchilar menimcha ko'p hollarda bir qaysidir bo'lgan voqeadan ta'sirlanib yozadi. Bo'ladi-ku, o'shandan turtki olib yozadi. Endi har doim ham demayman, ko'pincha shunaqalari ham bo'ladi. O'shadan turtki oladi, keyin albatta badiiy to'qima qo'shiladi. De bir bu chunki badiiy asar, bir badiiy asar chiqadi. Endi lekin mana mana shu Shaytanatda men o'sha Shaytanatdagi ko'rsatilgan katta-katta voqealar nima o'sha paytda yosh student paytlarim bo'lgan, men ko'p eshitganman. Hatto shunaqa bo'pti, bu yerda bunaqa bo'pti degan narsalarni. Hayotdan olingan baribir. Bo'lgan voqealardan kelib chiqib yozilgan. Tushundim. Shunaqa mazmundagi savollar bor. Misol uchun Asadbekni yoki Kesak polvonni rolini o'yna olarmi deysiz? Qanaqadir fikrlar o'tgandir?
Yok, mesela çün, ben o şey payette değilik, ben özümü yaşımdaki rolü oynalardım diye. Mesela çün, Kesey Palvan, Asad Bey'le bizden o şey 20 yaşar atrafında katta adamla bugün. Birinciden o payette ben haklıgın takdirim diyeyim, uzun şunu bana rolüm diyeyim pay desemem ya ki Kesey Palvan ya ki Asad Bey'in oynama gəm bolardı. Yani yaşım doğruken. Hasıl Boyvaçan oynayışıyız mümkün bolardı. Hasıl Boyvaçan oynayışım mümkün bolardı. Cemşit'te oynayışım mümkün bolardı. Değilik. Ya ki uşağın Tirgovçini oynayışım mümkün bolardı. Lekin Kesey Palvan ya ki Asad Bey'in mez. Endi yaşım doğru ki gən oynayışım mümkün. Endi bana bundan keyin mabodo şeytana suratga olinsa mabodo endi kimdadir bunda bir jazm qilish ko'rmadim. Endi bu o'zimiz ham shular uchun kino yangiliklaridan doimiy xabardormiz. Lekin olinsa misol uchun qanaqa xatoliklarga yo'l qo'yilmasligi kerak. O'zi umuman o'sha eplay olisharmikan? O'ylaganmiz shu haqida. Misol uchun baribir hozir texnika yaxshiroq, hamma taraf yaxshi, lekin undoq o'ylab qaraganda o'sha aktyorlar ham bor o'zi. O'sha faqat nisbatan yoshi 10 yilga, 20 yilga qaraganda o'sha, lekin bor. O'zi umuman suratga olinsa qanday bo'lishi mumkin? Siz qanaqadir bir fikrlar bo'lganmi shu haqida? Shu hech o'ylamagan ekanman shu to'g'rida. Qanaqadir tasavvurimga ham hozir kelmayapti, nima qilsa bo'lar edi hozir yoki chunki misol uchun u film shu darajada olinganki, mana o'sha 20 yildan oshgan bo'lsa, hozirgacha ko'rmagan, u paytdagi hali tug'ilmagan bolalar ham o'sha zapislarini olib ko'ryapti. Ko'rib qo'yapti, deb. Hamma ko'ryapti. Ha, bir marta bo'lsa ham ko'rmagan odamni topish qiyin. To'g'ri. Bor, lekin topish qiyin. Ayniqsa yaqinda Zo'r TV'da ham namoyish qilindi, namoyish qilindi. Yana ha, yanada bo'ldi. O'shanga men qanaqadir endi o'zim ayniqsa endi ishtirok etganman, shu birinchidan o'ylab ko'rmaganman, lekin hozir ham bir tasavvur qilib ko'rsam, agar olinadigan bo'lsa degan bir aniq bir fikr kelmayapti. Mana xuddi shunga o'xshash bir yana bitta misol O'tgan kunlar filmi. O'tgan kunlar filmini ikkinchi marta olingan, ikkinchi versiyasi deyiladi O'tgan kunlari. O'shanda men o'ynaganman Otabeyni. U 99 yil ekan. 99-yil surat olish jarayoni boshlangan, o'sha yil tugagan, 99-yil olingan. O'shanda Melis aka rahmatli olganlar u filmni. Undan 10 yil oldin Melis aka qaysidir filmimni ko'rganlaridan keyin o'sha o'zbek filmi koridorida meni uchratib qolib, menga aytgan edilar-da, shu O'tgan kunlar filmini boshqatdan olmoqchiman, yana bitta versiya qilib. O'shanga sen bir yana bir o'qib chiqib, shu Otabek roliga tayyorlanib yurgin dedilar. Undan 10 yilcha oldin. O'sha paytda, demak 10 yilcha oldin bo'lsa 99, 25 yoshlarim payti ekan. De xo'p deb qo'ydim, de keyin shundoq bir film bor. Endi o'zimiz o'shani ko'rib katta bo'lganmiz, O'tgan kunlar oldingi variant versiyasini shundoq zo'r shedevr filmdan keyin yana kim qo'yardi deb uncha e'tibor qilmaganman. De keyin 10 yil o'tib, o'sha 99-yilda mana shu oladigan bo'lib qolib, film endi yuqoridan tasdiqlanib tushadigan bo'ldi. Jiddiy mana casting jarayonlari boshlanib ketdi. Keyin meni yana taklif qildilar. Endi 10 yoshga o'zgarganman. Keyin Melis akaga men aytdimki, Melis aka dedim, endi menga Otabek roliga proba topshirasan deb turibdilar. Men ham bergan savolim shu shartmikin anaqa ikkinchi marta olish. Bu zo'r chiqqan, o'zimiz o'shanda katta bo'lganmiz. De uni yana boshqa variantini tasavvur ham qila olmaymiz. U zo'r chiqqan narsani yana qayta olib nima keragi bor? Deganimda Melis aka aytganlarki, bu asar shunaqa asarki, bu asar asosida qancha kino olsang shuncha kam. Balkim kimlardir ertaga ko'p seriyali film qilib olar.
kimdir serial qilib olar. Misol uchun kimdir 10-15 seriya bo'lsa, kimdir 50-60 seriya qilib olar. Bu shunaqa asar. Bu bizani o'zbekni shoh asarlaridan romanchiligiga deb javohirlarimizdan deb aytganlar menga-da. Misol uchun har kim o'sha asarda o'ziga kerakli narsani ko'rib, uni o'sha narsaga urg'u berib ishlashi mumkin. Qaysidir rejissyor e'tibor bermagan joylariga degandek narsalarni qildilar-da. Keyin haqiqatan ham oldingi film 1,5 soatlik bo'lgan bo'lsa, bu 3 soatlik bo'ldi. Ya'ni o'sha asardagi, romandagi ko'proq narsa bu filmda ko'rsatildi. Ekran yuzini ko'rdi. Ko'rsata olindi. Ya'ni 1,5 soat bo'lsa, bu 3 soat. Qancha ettigi o'sha kitobdagi unga tushmay qolgan narsalar ko'rsatildi endi har holda. Demak, bunda o'sha ikkalovini ham ko'rganimda ikkita boshqa filmdagina asos bitta, lekin ikkita boshqa film bo'lib chiqqanda endi nimagadir o'sha filmni hozir ko'rsatishmayapti. Hech tushunmayman nimaga. Lekin o'ziga yarasha haligi narigi oldingi filmga xalaqit bermaydigan alohida bir film bo'lib chiqqan. O'shanda ham yana keyin so'raganman, mani yoshim haligi qahramonning yoshiga to'g'ri kelmaydi-yu, endi qahramonning yoshi 24 yoshlar. Men hozir 34 ga kirib qoldim. Desam, unga ham javob topganlar. O'sha ikkita narsa meni ushlab turgan edi, yoshim bilan haligi ikkinchi marta qo'yish kerakmi-kun o'zi degan narsa edi. Birinchisiga javob oldim, ikkinchisiga aytdilarki, u paytda odamlar erta ulg'aygan. U 24 yosh edi, o'sha paytda juda katta ishlarni qilib yurgan yigit bo'lgan. Butun bir boshlig'i mana Shamaylagacha borib kelgan, hozirgi Orenburg shahrigacha deganlar-da endi. O'shatlagacha borib kelish u paytda tuyalarda karvon bilan u hozirgi mana samolyotda uchib borib kelish emas. Uning uchun u haligi yetuk bir shaxs bo'lish kerak, yosh bola bo'lmasligi kerak-ku deganlar-da. U shu darajada katta yirik ishlarni qilib yurgan, otasi shunaqa ishlarni ishonib topshirib yurgan odam bo'lgan deb gapirganlaridan keyin bunda o'ylab qaraganman, haqiqatda o'sha yoshiga ko'p narsani ko'rgan bo'lganda. Butun bir boshlig o'sha Ziyo Shohichinikida majlisda o'tirganda butun otasi tengilarni og'ziga qaratib o'tiradi, siyosatdan olib boshqa yoqdan umuman o'sha dunyoqarashi bilan hammani og'ziga qaratib, hamma juda aqlli yigit ekan deb chiqib ketgan darajadagi bir yetilgan inson bo'lish kerak bo'lganda. O'shanaqa qilib keyin ko'ndirganlar, shundan keyin o'sha filmda ham o'ynagan edim. Hozir bitta gap aytib o'tdingiz, o'sha nega o'tgan kunlar nimagadir ko'rsatilmayapti degan. Mana shaytanat 20 yildan oshib labret bo'ldi. Mana buni ham shunaqa ko'rsa, endi bu labret bo'lmagandir, endi uni aniq sababini bilmaymiz. Lekin shaytanat nega labret bo'ldi degan savol yodgora kelgan. U to'xtatilganini o'zini sababini to'xtatganlarni o'zi ham bilmaydi. Va buni biz endi ochiq aytishimiz mumkin. Men o'tdi azgina qolgan bir yuragim xuruj bo'lishiga. Hurmat Yoqmatjonov kelib berganman. Yo'qsa shaytanatni nima sizga labret qilasanmi? Nima ko'taryapti bu yerda? Buni ko'rgandan keyin hamma beka bo'lib ketdi, hamma ko'cha bo'lib ketdi. Aniq bir sababini keltira olmaganlar. Balkim siz ulardan ko'ra ko'proq ma'lumot bilarsiz bu haqida. Aynan shaytanat labret haqida. Endi men bilmadim. Men endi yodgor ekamdan o'tib bir ko'proq narsani bilmasam kerak. Qiziqmaganmisiz xo'p o'zi o'sha payt? Yo'q, endi misol uchun yani o'zimni bir fikrim bor. O'zingizning o'zingizning fikrim ko'pchilik biladigan fikr endi endi qanaqadir uyushgan jinoyatchilik degandek har xil mamlaka negativ masalalar ko'rsatilmasin degandek qarashlar bo'lganda. Qarashlar bo'lgan deb o'ylayman. Endi keyin bir sidra endi bu mavzular mumkin emas bo'lib qoldi. Mana hozirgacha ham bunday qaraganingizda mumkin emas. O'sha har xil negativ
tomonlarini ko'rsatish hayotda. Endi bizda mana hozir kinoni qaynana kelin temasi bo'lib qoldi-yu bir. O'shanga mana shu mavzu masalasida romkaga solishlar sabab bo'ldi deb o'ylayman-da. U mumkin emas, bu mumkin emas degan haligi taqiqlar ko'proq ko'payib ketdimi deb o'ylayman. Ya'ni misol uchun siyosat bitta tomoni, mentalitet, din masalalari ham yo'q emas. O'sha u mumkin emas, bu mumkin emas masalalar mana shu uchala tomondan sal ko'payibroq ketdimi deb o'ylayman. Shuning uchun ham kinochini siqib olib kelib qaynana kelinga olib kelib qo'yildi-da. Endi menimcha hozir sal erkinlik berildi shekilli. Endi erkinlik bo'lmagan joyda o'zi ijod bo'lmaydi. To'g'ri. Ijod, masalan, ijodkor o'zini hayotda atrofda bo'lib turgan voqealarga munosabatini bildirib turmasa bo'lmaydi deb ham u tomoshabinga ham qiziq qolmaydi. Masalan, hayotdagi bo'lib turgan narsani qorasini qora, oqini oq. Masalan, uchun nima deydi? Jinoyatchi oxiri jazosini oladi, qilmish qidirmish degandek yoki mamlaqa o'sha endi qora bor joyda oq ham bo'ladi. Ya'ni o'sha ijobiy obraz orqali odamlarga o'rnak bo'ladigan, ibrat bo'ladigan masalalarni ko'tarib chiqiladi. Ibrat bo'ladigan masalani ko'tarib chiqish uchun ijobiy qahramonni ijobiylikni ko'rsatish uchun mana bu salbiy obraz ham bo'lmasa bo'lmaydi-ku. Uni taqqoslaganda buni qo'yotgan ishi kelib chiqadi. O'sha ijobiyligi boshqasi. Salbiy aktyor qay darajada zo'r o'ynasa, o'sha yerda keyin misol uchun o'shaning uchun endi shu masalalar deb o'ylayman endi o'sha taqiqqa tushganini. Sizga qanday ta'sir qilgan Labret? Endi hamma shu filmda ijod qilgan odamlarga qanaqa ta'sir qilgan bo'lsa ham, menga ham shunaqa ta'sir qilgan. Albatta, shuncha qilgan mehnatingizni, misol uchun uni tomoshabin uchun qilingan-ku. Tomoshabin ko'rmasa shu qilgan ishingiz bekor ketganda u yoqmaydi hech kimga. U kino qilindimi, uni tomoshabin ko'rish kerak. Undan kerakli fikrlarni chiqarish kerak, tomoshabin maza qilish kerak ko'rib. Endi albatta men bu bitta bir film emas menda hozir. Men o'zim ishtirok etgan bir nechta film bor haligi o'sha Zafretga tushgan. Alam qiladi qilgan mehnatingizga. Endi har xil sabablar bilan. Qaysi filmlar? Misol uchun Qismat degan film bo'lardi. Uni ruscha nomi uchishga ruxsat beriladi degan. O'sha o'zbekcha nomi keyin Qismat edi. O'sha filmda men haligi uchuvchini o'ynayman. Xullas keyinchalik. Xullas o'sha film hayotdan olingan bo'lib, o'sha prototiplar bor-ku, hayotdagi o'sha odamlar qoralanib qolgan. Lekin bu film misol uchun misol sifatida ulardan olingan joylari bo'lgani uchun bu filmni ham taqiqlab qo'yishgan. Ekran deyarli ekran yuzini ko'rmagan. Shu panorama deymiz, mana san'at saroyida bitta premyera bo'lgani ertasi kuni haligi masalalar bo'lib zapretga tushgan. Yana tak Jahannamga sakrash degan bir film bor edi. Keyin Qiyomat kuni degan film bor edi. O'sha filmlar ham o'sha davlat filmlari edi. Lekin siyosatimiz nimasigadir to'g'ri kelgan, u filmlar ham ekran yuzini ko'rmadi. Hozir bormi-kan qayerdadir u filmlar? Endi arxivda bo'lsa kerak, o'zbek film arxivida. Keyin yana bitta film bor. Gollandiyaliklar olgan film. Ruschasiga nomi endi Bezbiletnik edi. Endi o'zbekchada qo'ymaganimiz uchun o'zbekchada nomi ham yo'q. Endi hali Bezbiletnik endi
Endi Gollandiyalilar olgan filmda qarang, bosh qahramoni o'zbekistonlik. Aniqrog'i Orolbo'yidagi o'sha Mo'ynoq shahrida yashaydigan bir haligi baliq zavodida ishlaydigan injener yigitni bir haqida endi misol uchun o'sha yigit orqali misol uchun Oraldagi fojia, shu dengiz qurishi haqida gapirib o'tilganda endi o'sha ko'rsatib o'tilgan dunyo uchun. De Gollandiyada suv dengiz sathidan pastga pastroqda joylashgan-ku Gollandiya mamlakat. Ularda o'sha suv dengiz okeanda ko'payib ketib qolsa, bu yoqqa suv bosish xavfi bor. Bu muammo bor. O'sha ularda suvni ko'pligidan bo'layotgan muammo. Bizda o'sha orol qurib, butun ekologiya buzilib, nima qilgan muammoni, suvni yo'qligidan bo'layotgan muammoni qanaqadir bir ulaganda, ha, ulagan haligi rejissyorlarda, o'sha rejissyor o'zi shu orolni bir internetdan shu ma'lumot qo'liga tushib qolgandan keyin butun bir boshli dengiz quridi degan narsa. Shu fikr kelib, shu filmni qiyan. De keyin u film endi Gollandiyalilar olganda bizadan nima deydi? O'zbek film faqat yordam bergan nima deydi? Bittigi masalan tashkillashtirish, keyin aktyorlar bo'yicha bir ikkitaligi rejissyorlarga yordamlashadigan, chiroqchilarga yordamlashadigan odamlar bo'yicha yordamlashganda ularni puliga. Bitta endi bu hamkorlikdagi narsa bo'lmagan. Tushundim. Ular betga kelib, betdagi servisdan pulini to'lab foydalanishgan. Aktyorlardan ham xuddi shu o'zligi gaplashib ishlatishganda endi o'shanda o'sha film qo'yilmadi bu yoqda. O'zbekistondagi ular premyera qilaylik deganday bo'lishdi-da, keyin betta shunaqa premyera qilishmoqchi. Nima deysizlar desam, endi agar tegiga o'zbek kino bilan hamkorlikda olingan degan narsani yozishsa qo'yamiz deyishganda bu yerda menga. Men endi qanaqa qilib ularga shunaqa deyman. Endi o'zbek film bilan hamkorlikda bo'lmaganda. Ular kelib pulini to'lab bizdan o'sha servisdan foydalangan. Endi qarangki, o'sha narsa O'zbekistonda premyera ham qilinmadi, bo'lmadi. O'zbek tomoshabini ko'rmadi. Haligi bir qiziq voqea bo'lgan, shu bilan bog'liq Obid Asomov rahmatli do'stimiz bilan bir kimidir oshida ko'rishib qoldik-da o'sha kezlari. O'sha film olingandan keyin bir 2 yil o'tgan edi. Uzoqdan ko'rib qolib, "Ey Bekzod, yaxshimisiz?" deb kelib ko'rishdi-da, "Bilasizmi nima bo'ldi?" dedi. "Ha, desam, Obid Asomov qaysidir guruh bilan, xullas konsert guruhi bilan Fransiyaga borgan ekan. Fransiyada endi gostinitsaga joylashibdi, mehmonxonaga kirib qo'lini yuvib turgan ekan vannaxonasida. Tashqaridan o'zbekcha ashula ketayotganmish. Endi de o'zbekcha ashula yor-yor ketayotdi. Debdi-da hayron bo'libdi. Kimlardir joylashib ashula aytayotdimi deb endi guruh ko'pchilik-ku endi yon qo'shnilardan biri. Kimdir debdi, qarasa pianino ham chalinyapti. Tushunmabdi. Bitta pianino ham bor ekan bu deb sekin mundoq chiqib qarasa, haligi vannaga kirib ketishdan oldin televizor yoqib qo'yib kirib ketgan ekanda. Televizorda o'sha paytda qarang, tasodifki, o'sha paytda haligi film berilayotgan ekan. O'sha gollandiyaliklar ishlagan film Fransiyada Parijda ketayotgan ekan. Menga aytgan edi, Fransiyada ketadi, keyin Kanadada ketadi bu film. Degan edi o'sha televideniyasida-da, o'sha aynan ashula joyi. Endi o'tda shunaqa bo'lgan ediki, hali men o'sha syomkalarning orasida tingir-tingir qilib xirgoy qilib turardim. Haligi nimaga yoqib qolib, rejissyorga yoqib qolib, mana shu ashulani yetasan, mana shu muzikani chalasan, de uni filmda ishlatamiz deb qoldi. Iya dedim, qandoq bo'larkan, men juda haligi havaskor darajasida chalvonman, ham ijro etaman desam, aynan o'sha narsa kerak deb qoldi. De, mayli dedim, keyin u yoqda o'sha Amsterdamda yaxshi bitta studiyada
katı zor bir reyelde çalıp yani şulasını itip yazı aldı. Dedi ki koyadım koymadım da bir yurdum koygen eken de. Uşağına Ali abutasam işit kalıp tasadıf karar. Tasadıf çıkıp görgen eken. Bari kimdir görüptü. Ha kimdir görüptü dedim. Belki onlardan başka yine kimlerdir ko'rgandir o'sha yoqqa sayohatga borgan, o'sha yerda yashaydigan o'zi bilan bo'lishi mumkin. Shunga aytmoqchimanki, mana bunaqa filmlar ko'p bo'lgan. O'sha shuncha ishlab keyin ekran yuzini ko'rmagan. Mana shu eng birinchi filmim bor, Oq mino oqshomlari degan. O'sha filmni ham juda kam qo'yilgan o'sha paytda ham. Endi u ham o'zi yaxshi narsa edi. Nima deydi? Bir ko'radigan film edi bo'lmasa. Aslida bugün vakıya asasındaydı. Yani, o zaman aslında o şey film arkalı ki yapacağım umma kino ya. O zaman ing bir katkı zarbaları sizi boş izlesin gene kendi. Şu bu şu da film çıkmaya geldi adam ki alam kılar. Albatta. Kıyam mihnet iz ge alam kılada. Yani, muhlisi görmedi, bilmedi, bilmeye gelmek için kadar. Görmeye gelmek için bilmedi yani. De. Hayatlar manada bir fayda bu kalada. Bu kalada de, bu kalada bir fayda bu. Amerika'dan kelganingizdan keyin Amerika'da borib ishlaganingiz uchun zapret bo'lgan ekansiz. Qo'yvor. Endi unaqa zapret degan masalada endi men misol uchun bir sabablarga ko'ra Amerika'da bir 10 yil adashda 9 yilga yaqin 9 yil bo'lib keldim. O'shandan kelganimdan keyin televideniyada haliga efirga qo'rqishdi mana chiqargan. Korkusta de, kudde mayinde bir kanakadır zapretti de. Yani hiç kanaka ben siyaset ki aralashgan joyim yok, yok ki başka joyi yok, bir cinayet qilgan joyim yok. Yani şu köproq bo'lgan ben Amerika'da. Tirikchilik uchun. Ha, tirikchilik uchun. O'sha sababli mana ancha bir 4-5 yil qo'rqishdi de uni chiqarishga davlat kanallaridan. Nodavlatlarda emas, ayniqsa davlat kanallarida o'sha birikta endi kadr ortidan ketaverdi, nimamiz ovozimiz ketaverdi-yu, kinolar iloji bo'lsa, men ishtirokimda qo'yilmadi. Keyin, misol uchun, anaqa suhbatga o'xshagan narsalar. Misol uchun, ayniqsa hali qattiq sezilgan joyi, men o'sha spektaklda bosh qahramonni o'ynayman-da. Keldi o'sha kanaldan odamlar, intervyular bo'ldi, boshqa bo'ldi de. Keyin mandan ham olishdi intervyu. Ko'rdim, keyin o'sha olib ketilgan materialni ekranda ko'rdim de. Boshqalar qolgan, meni olib tashlashgan. Endi. Endi ani men hech qanaqa zapretda bo'lmaganman o'zi aslida. Endi shunaqa deb tushunishgan. Bular perestraxovatsiya qilish degan narsa bor-ku. O'zlarini ham ehtiyotkorlikni, aqllichilik qilib haligi sallasini olib ketsa kallasi bilan degan deb bo'lib o'sha men chiqarmayapti deyman. Menga endi javunaqa yat chiqaman deb o'lib turgan joyim yo'q, lekin hayron bo'ldim. Qanaqa men o'ynagan spektakl o'sha yerga kelgan paytda men boshqa qahramonni men o'ynab turibman. Qiziq bo'ldi, kulgili bo'ldi deyman. Bundoq qaraganda. Beldagi misol uchun bilamiz, kinoda ham, teatrda ham eng zo'r rollar o'ynab yurgansiz, bosh qahramonlar o'ynagansiz, lekin birdan AQShga ketib qolishingiz bir g'alati bo'lganda ko'p odamlarda haligacha bir nega ketganingiz aniq bir sababi ma'lum bo'lmagan odamlar, bilmagan odamlar juda ham ko'p ekan. Nima uchun AQShga ketgansiz? Sabab, misol uchun, aynan bir narsa emas. Sabab bir sabablar majmuasi yig'ilib qolgandan keyin ketishga to'g'ri kelgan, yo'q, qaysi ma'noda to'g'ri kelgan. Uni ustiga o'sha paytda viza ham bor edi. Menda viza bor edi. Endi baribir birinchi sababi moliyaviy masala. Endi men o'sha paytda endi xizmat ko'rsatgan artistman. Teatrda o'sha bosh rollarni o'ynayman. Qancha-qancha kinolarda bosh rollarni o'ynaganman. Dublyajda tinmay ishlayman. O'sha bosh qahramonlarga ovoz beraman. De o'sha paytda topiladigan pul oddiygina oila ro'zg'orga yetmasdi.
Maşı aylıdan aylı geçe akam ticaretinden şugullanardılar. Uzun akamdan şu 50 dolar, 100 dolar karz alıp, karz bu yaşardım de indi. Bu mesela indi yaşamam, yaşamaz mı, yaş bolamaz mı? 35'ten aşkım ben. Daha para gendi, tağını kursam, talkan kıladı gendiyim ben. Lekin şarait şuna kaydı. Şarait şuna kaydı. Yani misal için inflasyon uşa payıdı, cüde küçülüydü. Aynısı büdjet organizasyaları da misal için ötü kayışı uçanmaz ki umam, aile meseleleri misal için xüsusi biznesle, kiçkine biznesle de misal için zamanga qarab, sharoitga qarab o'zgartirib urishadi, o'shanga qarab harakat qilib urishadi. Endi byudjetni organizatsiya deymiz, o'sha unaqa korxonalarda bu bir narsa mana qimmatlashib ketdi. Endi narx o'zgarguncha ancha vaqt o'tib ketardi. Endi xullas o'shanaqa joylarda ishlaydigan odamlar qiynalib qolardi. Yaxshigina. Misol uchun bu bir onun üstüge o şey payıttı kinolu alınmıyor koygan adı. Yani bizden yam da bir aktör bulu, bir 5-10 yıl işlegen payıttımız bana yendi kukrayımızga şamal teşkir edigen payıt yendi müdahap para gendi. O şey payıttı kino alınmıyor yaptı. De bir adı inflasyon. Xullas maliyevi yakşı yine kıyın ahval göçüp alınan. Misol uchun hozir shu ahvol shunaqa bo'lgandan keyin ertani bilmaymiz-ku qanaqa bo'lishini. O'sha paytda bo'ladigan ish qilib, nima deydi, oila bor, bola-chaqa katta bo'lib qoldi, nimadir qilish kerak-ku. Moddiy jihatdan ham farzandli uchun nimadir qilib qo'yish kerak. Bu bir bo'lsa, o'sha kino la olinmay qo'ygani, ikki bo'lsa, keyin misol uchun o'sha har bir aktyorni o'zini bir o'tadigan davri bo'ladi, ya'ni o'tish davri bo'ladi. Misol uchun yoshdan yoshga bir o'tadigan davr. Aktyorlarda ayniqsa o'sha jiddiy rollarni o'ynaydigan aktyor, aktrisalarda ayniqsa o'sha o'tish davrida arosat davri bo'lib qoladi. Ya'ni misol uchun uylanadigan yigit bo'lib yosh yigit emas, uni otasi yoki onasi bo'lib u yoshga hali yetmagan, bu yoshdan o'tgan davr bo'ladi. Na otani na bolani o'ynaydigan davr bo'lib qoladi. O'sha paytda ko'p aktyor, aktrisalar ishsiz qoladi. Ancha ishsiz qoladi. Bu bor narsa, bu o'sha ittifoq davrida ham bor edi. O'sha ko'p yulduzlarimiz shu ahvol, shu narsani boshidan kechirgan. Endi bu misol uchun xarakterli aktyorlarda, misol uchun komik aktyorlar, aktrisalarda bu jarayon unaqa qattiq bir turmaydi. Faqatgina o'sha bosh qahramonlar o'ynaydigan jiddiy rollarda, romantik qahramonlarni o'ynaydigan, jiddiy rollarni o'ynaydiganlarda bo'ladi o'sha jarayon bo'ladi, o'sha arosat davri bo'ladi. Men ham o'sha davrim kelgan edi o'sha paytda. Yosh yigitlarga yoshim o'tgan edi. Otalarga hali yosh edim. Endi to'g'ri mana Gollivud yoki Bollywoodlarda u narsa yo'q. Mana misol uchun Shohrux Xonlar hozirgacha shu sevgi, muhabbatda o'ynab yurishibdi. Bizada endi mentalitet boshqa. O'shaning uchun bu ikkinchi masala bo'lsa, uchinchi masala endi haligi dunyo ko'rish, bu Gollywood degan joyi ham borib ko'rib, etdi ham bir nima ekan o'zi bir sinab ko'rish mumkinmi yo'qmi degan qiziqish ham bo'lgan. Har tomonlama bo'lganda ko'p sabablar bo'lgan. Lekin u qiziqish o'sha borgandan keyin yo'qolib ketgan. Yo'q, u qiziqish borgandan keyin ahvolni ko'rib, real ahvolni ko'rgandan keyin shartda u narsa so'nib, haligi programma bu yerda miyada o'zgarib, endi tez haligi tirichilikni qilib, tezroq qaytib o'zimizda davom ettirish faoliyati degan fikrga aylangan. Amerikada nimalar qilgansiz? Nima qanaqa ishlar qilgansiz? Mana borganingizdan shu konkretni endi ochiq-oydin nima qilsak, borganingizdan to'kim o'sha 10 yil adashmasam shu yerda bo'ldingiz. 9 yil. 9 yil. Nima ishlar bo'lgan o'sha orada?
Endi misol uchun men ilgari o'sha Amerikaga borgunimcha gastrollarni ham u yoq bo'ladi bo'lsak, syomkalarda u yoq bo'ladi bo'lsak, o'shani ham musofirchilik hisoblab yurar ekanman. Endi jam nimasi mayli deylik harbiy xizmatda 1,5 yil o'sha Rossiyada xizmatda bo'lganmiz. O'shani men endi musofirchilikka yo'yib yurar ekanman, deb musofirchilik hisoblab yurar ekanman. Aslida unaqa emas ekan. O'sha armiyaga borganimizda ham o'sha harbiy xizmatga tepamizda komandirlar turardi, biz uchun bir mas'ul odamlar bo'lardi. De yotadigan joyimiz tayin, yeydigan ovqatimiz tayin. Bu men bir bunaqa ketish umuman boshqa narsa ekan. Hatto siz faqat o'zingizdan boshqa ishonadigan odam yoki bir tashkilot yo'q. Faqat o'zingizga ishonishingiz kerak. To'g'ri, endi yaqinlaringiz bo'lsa, yetta yaqin qarindosh urug'mi yoki yaqin do'stlaringizdanmi o'sha yerda yurib ishlari yo'l-yo'ru ko'rsata oladigan darajada yurgan odamlar bo'lsa, ular yordamlashadi, boshqa bo'ladi. Endi haqiqiy musofirchilik u yoqda ekan. O'sha paytda endi borganingizdan keyin sal bir ish yo'qotib bekor o'tirib qolsangiz, birdaniga minusga ketib qolaverasiz. Uni keyin to'ldirish qiyin. Ve şu bilen daim nima deydi? Birinchidan ish bo'lish kerak, bir qiladigan ishingiz tirichilik bo'lish kerak, sal yo'qotadigan bo'lsangiz tez topish kerak. Xullas o'sha paytda ish yo'qotib, ish qidirilgan paytda duch kelgan ishni qilasiz. Qatta misol uchun tuzukroq to'lansa, qatta o'sha sharoiti to'g'ri kelsa, endi men juda ko'p ishlar qildim. Endi bizanikilar qiladigan mumkin bo'lgan hamma ishni qildim desam ham bo'ladi. Endi to'g'risi ochig'ini aytaman, qora ishlarni qildim. Misol uchun boshida o'sha gostinitsadan boshladim, mehmonxonadan. Mehmonxona keyin magazinga aylandi. Mehmonxonada o'sha hali nima deydi, choyshab bu yoqqa, soch yuvini bu yoqqa tashlaydigan naqasi bo'lib hausmen deydi, hausmenlik qildim. Undan keyin magazinlar bo'ldi, magazinlarda ishladim. O'sha haligi pollarni tozalab, uni laklab nima qiladigan nima deydi, uni otini hozir esimdan ham chiqib qoldi. Vaks qiladigan deyiladi. Vaksovchik bo'lib ham ishladim. Ya'ni o'sha pollarni laklash. Endi kechasi ishlardik. Endi u yetmaganda yana kunduzi yana bitta podrabotka deymiz, o'shani olib qo'yardik. Qo'shimcha ish olib qo'yilardi. O'sha qo'shimcha ish ertaga xarajatlarga ketsa, asosiy ishingizni yig'ib men Toshkentga yuborishdi deganda edi. Endi men nima deydi? U misol uchun kechasi bilan ishlab, yana kunduzi yana peshingacha ham ishlardik. Shu bilan har kuni dam olish kuni yo'q edi. Bir marta shu yangi yilda dam oladigan kunimiz bo'lardi. Shu to'g'risini aytsam, yillab kunduzini ko'rmagan paytlarim ham bo'ldi, faqat kechasi ishlaymiz. Lekin undan tashqari endi shu restoranda ham ishladim, povarlik ham qildim, ish ham yuvdim. Ofitsiantlikka o'xshagan ish ham qildim. Keyin o'sha pitsa ham tashidim. Qurilishda ham ishladim. Yuk tashuvchi bo'lib ham ishladim, gruzchik. Ya'ni hali uy ko'chirardik. Yaxshigina og'ir ish edi. Keyin yana nimalar qildik. Xullas, hattoki marojniy chiqaradigan sexda ham ishladim. Marojniy ham chiqardim. Yo'q, xullas qilmagan ishim qolmadi. Bir yigitga 40 hunar oz degan bir narsani Amerikada qo'llagan edi. Shu, o'sha bitta yigitga 40 hunar ozligini o'sha yerda qo'lladik endi. Eng og'ir kuningiz qanaqa bo'lgan shu Amerikada? 9 yil har xil kun bo'lishi mumkin. Endi og'ir kun deganda misol uchun eng asosiysi sog' salomat edim. Kuch quvvatim joyida, men misol uchun bir narsalar
dan qiynalganim yo'q, hali jismoniy nuqtai nazardan. Endi ruhiy masalani oladigan bo'lsak, o'zi har kuni og'riydi. Men nima qilib yuribman bu yerda dedim. Bunda ishlab yuribman bu yerda teatrda. Endi baribir har doim telefonda gaplashib turamiz, aloqa qilib turamiz. Teatrda Gamlet qo'yilyapti. Men aytaman, o'sha paytda Toshkentda bo'lsam Gamletni o'ynarmidim deyman. Har kuni ana ketaman, mana ketaman bilan cho'zilib ketdi-da, misol uchun. 9 yil, 9 yil shunaqa bo'ldi. Shunaqa bo'ldi. Ana ketaman, mana ketaman. Nima Gamletda o'sha Olim Xo'jayev ishtirokidagi radio yozuvini ham kasetada yuvartirdim-da uydan. Shu ishimni qilib yurib, o'shani eshitib yurardim. Ya'ni mabodo ertaga ketib qolsam, mabodo nasib qolsa o'ynab qolsam degan edi, o'shalarni eshitib yurardim-da. Ming yetti yurgan bo'lsam, men hech men o'zimni sohamdan umuman O'zbekistondan qalban va umuman uzilganim yo'q. Qolaversa o'zimni sohamdan ham. Har doim shu nima yangilik bo'lsa hamma narsani o'sha yerda o'zimga o'xshagan boshqa san'atkorlar ham bor edi. O'shalar bilan doim mash masallarni gaplashib yurardik. Hamda qanaqadir ruhan yana tayyorlab yurardim. Endi men misol uchun o'sha paytlarda hozir ancha bu narsa kamayib qoldi. O'sha kim chet elga chiqsa, hali nima deydi? Xalq dushmaniga aylanib qolaverardi. Xuddi mana shu vatanni sotib ketdi, endi undan-bundan yo'q. Hamma o'sha o'zini sharoitidan kelib chiqib, misol uchun moliyaviy jihat tomonlarini, moddiy tomonlarini to'g'irlash uchun ko'pincha ketadi chet elga. Misol uchun o'sha chet elda yurganlardan qancha-qancha mablag' O'zbekistonga kirib keladi. U yerda yurib ishlagani bilan men bu yerdagi oila, bola-chaqasi uchun, O'zbekiston uchun ishlaydi. Bunda masjiddagi vatanni to'g'irlash uchun o'sha uyini quradi, kimlardir to'yini qiladi. Endi qancha-qancha o'sha yerda odamlarni ko'rdim. Kimnidir otasi o'lib qolgan, kimnidir onasi o'lib qolgan, hattoki farzandi o'lib qolganlarni ko'rdim. Kela olmadi. O'sha paytda endi o'zi haftada bir marta samolyot uchadi. De, Mamedda qanaqadir fojia bo'lib qolsa, kimdir o'lib qolsa, yaqinlarda u bilet olib kelguncha bir oyli o'tib ketadi-da. Endi to'satdan bo'ladigan narsalar ko'p narsalar. Qanchasi o'sha ota-onasi yoki hattoki farzandi bo'lganda kela olmadi. Endi kela olmagandan keyin, o'sha paytga kela olmagandan keyin uydagilari ham sen bo'ldi endi yetti qolib ishingni davom ettiraver. Bu yoqqa kelib nima qilib berasan? Undan ko'ra u yoqda ishlab pul jo'natsang ko'proq foyda tegadi mana bu bola chaqangga ham degan joylari bo'lib qancha odamlar o'sha yana qolib davom ettirib ishini mana shunaqa bo'ldi. O'shanaqa fojialarni ham o'z ko'zim bilan ko'rdim. O'sha hammasi masjiddagi bolam chaqam deb yurdi. Endi to'g'ri yetti qolib ketayotganlar ham bor umuman. Kamda. U juda kam. Mayli bir 5%dir. Xo'p, ana boring 10%dir. Lekin o'sha 90% baribir mana shu topgani mana shu bu yoqqa kirardi, jo'natilardi-da. O'zi yetti qotgan non yeydi, amallab umuman kiyim-piyim yengilab ham o'tirmaydi, chunki qora ishda ishlaydim misol uchun-da. Hamma topganini bu yoqqa yuboradi. Demak, hayron bo'lardim bir xil odamlar mana shu yoqqa ketdi, undoqdi, mundoqdi. Bilmasdan gapiraverasanmi deyman-da. Aytdigilar qancha-qanchasi o'shib Mametni qanaqadir kimlardir o'g'irlik qilyapti, kimlardir poraxo'rlik qilyapti. O'sha narsani qilmasdan hatto halol mehnat qilib bu yoqqa pul yuboryapti. O'zbekistonni boyishiga hissasini ko'proq qo'shyapti Mametda yurib, Mametda o'g'irlik qilib yoki poraxo'rlik qilgandan ko'ra misol uchun-da. O'shanga jahlim chiqardi. Endi men misol uchun men o'zimga deylik aktyor sifatida o'ylaymanki o'sha shu musofirchilikni ko'rganim, o'sha yaxshi yomon qiyinchilik, yaxshi kunlarni o'z ko'zim bilan ko'rganim, ko'p narsalarni o'z badanimda his qilganim. Qolaversa dunyo ko'rdim, mazgina bo'lsa ham nima deydi. Tilim ham bitta tilga sal boy edi, sal bo'lsa ham. De, misol uchun o'sha ko'rgan kechirganlarim mani sahnada ham ekranda ham qiladigan ishimda ancha yordam beradi. Misol uchun kimlarnidir baribir aktyor misol uchun qanaqadir rol kelib qolganda o'sha holatga o'zini
salıp keyin icra etdi. Deylik o'sha boshidan o'tmagan narsani icra etish bilan boshidan o'tgan narsani icra etish bar farqi bor. Yaxshigina farqi bor deb aytdi. Bo'ladigan har xil nuanslarni, misol uchun boshidan o'tkizmagan odam bilmaydi. O'sha narsalarni his qilib o'ynaganda, misol uchun sahna bo'ladimi, u ekran bo'ladimi, uni chiqayotgan ovozi ham boshqacha chiqadi, holati umuman boshqa bo'ladi. Ko'zdagi ma'noi ham boshqa bo'ladi. Dard bo'ladi. Dard haqiqiy bo'ladi, u badandan o'tkizgan o'sha narsani. Yana o'sha ahvolga o'zini bitta eslab solish umuman shu ahvolni ko'rmagan odamdan ko'ra osonroq bo'ladi. Endi bu foyda tomonlari demoqchiman. Bizani sohada. Amerikada mardikorchilik qilib yurganingizda O'zbekistondagi eng mashhur aktyor bo'lganingizga, o'zi umuman aktyorlik kasbini tanlaganingiz uchun afsuslangan vaqtingiz bo'lganmi? Bo'lgan. Men o'ylaymanki, har bir odam da baribir bir o'sha ishi yuzasidan qanaqadir qiyinchiliklar bo'lib qolgan paytda o'ylaydi, undan ko'ra men bu ishni qilsam bo'lmasmidi, undan ko'ra buni qilsam bo'lmasmidi degan narsalar bo'ladi. Lekin agar o'sha o'zini kasbiga nima deydi, haqiqatda o'sha kasbini sevib, o'sha kasbsiz o'zini tasavvur qila olmaganidan kirgan bo'lsa, u vaqtinchalik bo'ladi. Men misol uchun o'sha harbiy xizmatdan keyin meni o'sha harbiy xizmatdagi kasbim, orttirgan kasbim juda kerakli narsa ekanda, o'sha paytda sal defitsitroq ekan. Meni qolishga nima deydi, ko'ndirmoqchi bo'lishgandi. Nima tasavvur qila olmaganman. Endi u ularni misol uchun o'sha paytda men kelib teatrda oladigan oyligimni bir 4-5 barobar ko'p miqdori oylikni haqida gapirishganda, boshlanishi shunaqa bo'ladi. Keyin u men endi hali aloqada xizmat qilganman. Aloqa bo'yicha hali shifrovanniy svyaz dirdi. Nima deydi? Qanaqa biz o'zbek endi biz rus tilida nima qilgan? Shifrovat qilinadigan maxfiy maxfiy xatlarni jo'natadigan xullas. Men tasavvur qilib ozgina endi amaliyot bo'lganda ishlab ko'rganman-da, menga emas ekan degan. Mana shu ertalabdan kechqurun shu 6 gacha bo'lsam, soch 9dan 6 gacha, o'sha 6 bo'lguncha tamom bo'lardim-da. Undan ko'ra mayli oylik to'lamasa ham mayli shu o'zimni kasbimni qilay, endi har holda 4 yil o'qib bo'lganman, o'sha institut bitirib ketgan edim-da. Keyin shu oylik bo'lmasa ham mash kasbda ishlayman deb kelganman-da endi hali. Qo'pol qilib aytganda. De endi bizani kasbda ham baribir o'sha paytda mana bizani katta artistlarimiz, deylik, xalq artistlari yaxshi topishardi. Oyligini o'zi shu akademiklar bilan xalq artistlarining oyligi bir xil bo'lardi. Shu 500-600 rubl o'sha paytda juda katta, eng katta oyliklar edi. Qolaversa mana kinostudiyalarda ham kinoda o'ynaydigan bo'lsa, misol uchun haligi stavkalari juda katta bo'lardi. Yangi kirgan odamni, yangi borgan odamni stavkasi 6 so'm bo'lsa, bir kuniga syomka kuni xalq artistiniki o'sha paytda 75 so'mgacha bo'lardi. Bir 12 barobar farqi bo'lardi, misol yangi kelgan aktyor bilan xalq artistini. 75 so'm juda katta pul edi, ayniqsa bir kun uchun. Biz ham misol uchun men kasbimizni sevib kirganimiz bilan baribir moddiy tomonlarini ham o'ylaganmizda, ertaga biz katta bo'lsak, shu ishda shu ish ustasi bo'lib, xalq artisti bo'lsak, biz ham mamlaka oylik olamiz, mana shunaqa yashaymiz deb o'ylaganmiz. Qancha katta bo'lsa, shuncha gonorar ham pasayib boraverdi. Bizda teskari ketdi. Endi mana hozir ahvolni qarang. Hozir misol uchun o'sha bir kunlik syomka suv uchun 160 mingmi shunaqa 100 minglar atrofida bo'lar ekan qo'lga tegishi bilan adashmasam matematikman shu xalq artisti bilan oddiy aktyor gonorari bir xilmi nimada davlat filmlarida bir xil u xalq artisti bo'ladimi xizmat ko'rsatgan artist bo'ladimi oddiy artist bo'ladimi gonorar bir xil hammaga o'sha nechi pul 160 160
biz atmasın bundan nalık alıp koyacağız. Tahminen bir günde ne çıplık geçerdi şimdi? Bir gün tuluk bu 8 saat iş vaktiyle doğru mu? Kaçın çekin? Biz 30 milyar atrafıda. Biz 30 milyar atrafıda. 100 milyar atrafıda kulumuz getirdi. Yani bu ise, yani misal için, şimdi bahçe balasını alıp gelip oynatsayam, kana kadar o şey bahçe balaları kılıp mı, o şey oynayıp yürgen oynatsayam, o şey pul halk artisti geyem, o şey pul, o şey siyomuş ne kuni gel. Hani kadar bir nima deydi? Gipkist yo'q deb men. Amir Temurni o'ynasam o'sha pul. O'sha pul. Bog'cha bolasi. Masovkasini o'ynasa ham, masovkada o'ynasa ham, boshqa qahramonni o'ynasa ham o'sha stavka. De, bu endi men umuman tushuna olmayman de. Hozir mana aktyorlar mana o'zim ham davlat filmlariga borgim kelmayapti de. Chunki davlat filmiga boraman, vaqtim ketadi. Uni ustiga ko'pincha viloyatlarda bo'ladi syomka. Bitta siyomishnik kuni uchun misol uchun 3 kun vaqtim ketadi. Borish kelishlar bilan. Bir kunga pul beriladi. Faqat borib kelishdek bo'lishi mumkin. Men mabetti 3 kunlik tirichlikdan qolib ketishim kerak edi. Yana endi deyarli tekinga o'ynaganda yo'q, Qasharga borganda edi. Endi bu misol uchun uncha-muncha aktyor mash tomonni o'ylab o'sha filmlarga borgisi kelmayapti mana hozir davlat filmlarimizga. Iloji yo'q tirikchilik. O'zbek kinosi filmlari. Ha, qanaqadir. Qaysi bu yerda yutqiziqqa boriladi, chunki bu yerda kimdir misol uchun boshqa hammani o'zining tirikchiligi bor, shaharda yursa uni qiladi, buni qiladi. Hech bo'lmasa taksichi. Yonidan tushib borishga to'g'ri kelib qolyapti-da. Bitta aktyorni taksichilik qilib yurganini ham ko'rdim. Ha, taksichilik ham qilishadi, ha. Shu kimdir to'yga boradi, kimdir dublyaji bor, kimdir men bu yerda o'zidagi boshqa syomkalar bilan nima qiladi yoki xususiyga boradigan bo'lsa bir studiyani ishiga o'zi menimcha berasam o'yna beraman deydi misol uchun ishlaymiz deydi. De o'sha bu yerda o'zini aytganini qildira oladi o'sha endi u yoqda bunaqa endi men tushunmayapman nimaga shu paytgacha shuni bir ko'rib chiqishmayapti bir qanaqadir gipki sistema qilishmayapti unda qaysh uchan bir sistema qilishmayapti yoki bir misol uchun o'sha katta aktyorlar bilan katta aktyorlar bilan boshqa qahramonlar bilan qanaqadir alohida bir shartnoma asosida bir pul to'lanadigan qilishmayapti unda 30 yillik 40 yillik mehnatini 20 25 yillik mehnatini inobatga olishmayapti shu shuncha yildan beri shunaqada misol uchun ittifoq paytida qanaqa edi misol uchun 6 so'm bo'lsa men o'sha ittifoq buzilishiga yaqin 36 so'mga chiqqan edi mana bir kunlik syomka stavka 36 so'mga nimalar berardi misol uchun taxminan hozir nima qilaylik endi 36 so'mga deylik mana hozir bitta studentni oylik stipendiyasi 40 so'm edida mani bir kunlik syomkam bir kunlik syomka kunim 36 so'm bo'lgan edi. 500 so'm atrofida bo'lar ekan. Shunaqa bo'lar ekan. 4500 so'm. Bir kunlik. Bu men hali yosh aktyor sifatida. Yosh aktyor sifatida. Endi kattalarniki o'sha 2 barobar edi. Demak 1 million. 1 million atrofida ekan. Demak, hozir endi bu boshqa har holda. Bir kuni 1 million edi o'sha hozirgi paytda. Даже undan ham qiymati ko'proq. Tushundim. Hozir uni qiymati sal pastroq. Amir Temur serial suratga olinayotgan vaqtda avval siz tasdiqlanmagan ekansiz rolga. Bir qancha aktyorlar tasdiqlangan ekan, lekin qanaqadir baxtsiz hodisalar bo'lib o'rib, o'sha payt plonkaga olingan haqiqatdan, adashmasam. Bir metram umuman film suratga olinmagan ekan. Bir qadam ham siljimagan ekan o'sha jarayondan. Sizni endi o'sha payt tanish bilishchilik bo'lgan, balkim boshqa qanaqa endi bu jarayonlar qanaqadir mishmishlar bizga yetib kelganda, aniq bilmaymiz. O'shani aniqroq bir o'zingiz ma'lumot bersangiz. Endi anig'ini aytadigan bo'lsam, bu film suratga olinganda juda xursand bo'lganmiz. O'sha boshlanganda shu xabar eshitganimizda nihoyat mana Amir Temur haqida. Endi lekin misol uchun hayolimizga ham kelmagan ediki Amir Temurni yoshligi birinchi olinadi. Endi o'sha paytda reja bo'yicha shunaqa bo'lganki, birinchi film 34 yoshigacha, ikkinchi film bo'lish kerak bo'lgan 34 yoshidan umrining oxirigacha bo'lgan film olinishi kerak bo'lgan. De keyin
hamma endi eshitganimizdan keyin yoshligi ekan 34 yoshiga hamma yoshlar aktyorlar endi har bitta aktyor endi orzusi bu narsa. Bizlar ham xuddi shunday. Endi o'sha birinchi o'sha casting boshlangandan keyin o'sha suratlar bo'yicha bir 5-6 ta odam kino sinovga taklif qilindi. O'shalar orasida men ham bor edim. Endi ochig'ini aytganda men undan oldin mana yana bitta esimga tushib qoldi. Ekranda ketmagan yana bitta film, Buyuk Turon degan filmda o'ynagan edim. G'iyos Shermuhammedov filmi, tarixiy film. U Buyuk Turon hali islom dini bizga kelishidan oldin davr. Turksanf degan o'sha Xoqonning davri, tarixiy shaxs u ham. İkkita film ketma-ket qilib olingan, keyin islom dini kirib kelishi, arablar bu yoqqa kirib bostirib kelish jarayoni olingan ikkinchisi edi bu film. O'sha yerda men o'sha Xoqonni o'ynagan edim, Turksanf. U nimaga efirga umuman zapret bo'lgan? Yo'q, zapret bo'lmagan menimcha. Etdi moliyaviy ana sponsorlar bilan anaqala ijodkorlarni orasida bir kelishmovchilik bo'lgan. Menga qorong'i nimaga ketmaganini haligacha bilmayman. Endi bu tarixiy-ku, anaqa siyosatga bundoq qarasa joyi yo'q edi. Taalluqli yoki bilmadim. O'shani bilmayman nimaga ketmagan. Lekin yaqin atrofda ham shu ekranga qo'yamiz, efirga beramiz degan narsa masalalar ketayotganini eshitdim. G'iyos aka, Shermuhammedov o'zlari aytgan edilar, o'sha film rejissyori. O'shanda endi men Xoqonni o'ynaganman. Endi o'sha haligi ham bir tarixiy shaxs o'shandan kelib chiqib meni chaqirishgan. Endi o'shanaqa grim, o'sha xarakter, o'sha nima deydi? Nima Xoqon har holda obrazida o'shandan kelib chiqib men ham taklif qilinganman. Menga endi o'shanda ssenariyni berishdi. Keyin ssenariyni berganda o'sha ssenariyni o'qib chiqqanda qanaqa bir fikrlaring bo'lsa menga aytgan. Kamchiligi bo'lsa kamchiligini ham aytaver. Deb menga endi aytishdi. Men o'qib chiqdim ssenariyni. Keyin ssenariy menga yoqmadi. Endi keyin odam o'zi o'sha ssenariyni tepasida turgan odam o'zi menga aytdi-ku endi aytgan kamchiliklari bo'lsa deb. Men keyin aytdim. Birinchidan dedim bir qanaqadir dramaturgiya liniyasi yo'q. Dramaturgik bir liniya yo'q. Misol uchun bir o'zining qonun qoidalari bor deydi dramaturgiyani. O'sha sharoit deyiladi, voqea deyiladi. Keyin oliy maqsad paydo bo'ladi. O'sha oliy maqsadga qarab harakat bo'ladi. Biz endi rus tilida bo'lgan o'sha Stanislavskiyning nimasi bo'yicha sabitsiya o'sha keyin действия deydi, o'sha harakat bo'ladi, oliy maqsadga qarab keyin kulminatsiya bo'ladi, keyin final bo'ladi. O'sha bu oddiy dramaturgiyani qonun qoidasi. O'sha narsa bo'lmasa, o'sha qonunga rioya qilinmasa, film ham, spektakl ham chiqmaydi. Badiiy asar, ekran yoki sahnadagi badiiy asar mana shu qonunlarga bo'ysunishi kerak. Mana shu dramaturgik liniya yo'q dedim. Bir qanaqadir bir sharoit, bir voqea, keyin maqsad, oliy maqsad, intilish, kulminatsiya, keyin final degan narsa yo'q. Dedim keyin dedim bu mayli dedim hali anaqa Amir Temurni qahri qattiqligini qattiq qo'lligini ko'rsatmaylik mayli dedim agar hozir shu tomonlarini ko'rsatish kerak bo'lmayotgan bo'lsa juda bo'lmasa qat'iyatliligini ko'rsatadigan bir sahna yo'q dedim o'shanaqa sahnalar qo'shish kerak dedim har holda bu Amir Temur-ku sarkarda-ku jangchi-ku umri jangda o'tgan umri jangda o'tgan odamku u Alisher Navoiy emas-ku hattoki Mirzo Ulug'bek ham emas. Misol uchun hatto Mirzo Ulug'bek ham
ham podshoh, yo ham sulton, ham janglarda qatnashgan bo'lsa ham, baribir endi sulton bo'lganda. Lekin misol uchun asosiy anaqasi kuchi buni e'tibori mana bu ilmda bo'lgan. To'g'ri. Bu faqat jangda katta bo'lgan, toblangan odam jangchi bo'lsa, sarkarda bo'lsa, sarkarda sifatida olamga tanilgan bo'lsa, eng birinchi navbatda. Uni mash tomonlarni mundoq ko'rsatadigan joyi yo'q dedim-da, endi men chunki men xohlamayman deysh uni. Men o'ynaydigan Amir Temurda mash narsa bo'lsin. Uni o'sha qat'iyatliligini, u masalan uchun u olim yoki shoir emas, u sarkarda, o'sha narsa yo'q dedim. Keyin uni dedim, uchinchi masala dedim, Amir Temurni oddiy odam bo'lmaganligi haqida rivoyatlar ko'p dedim. Qanaqadir bir ilohiy likka bir aloqasi bo'lgan bir odam bo'lgan. Qanaqadir ilohiy quvvatlarga ega bo'lgan odam bo'lgan. Ilohiy qobiliyatlarga ega bo'lgan odam bo'lgan. Misol uchun o'sha Amir Temurni go'rini ochayotganda ochmanglar, bu odam shunaqa odamki, ertaga urush boshlanib ketishi mumkin. Degan o'sha rivoyatlardan kelib chiqib chollay aytganda, yo'q deb baribir ochganda, ertasi kuni urush boshlanib ketgan, ikkinchi jahon urushi bizada. Deylik, shunga o'xshagan, keyin o'sha yoshligidagi bo'lgan masalalar haqida rivoyatlar ko'p. Uni u oddiy odam bo'lmagani haqida. O'sha har birta katta muhorabasidan oldin u Qur'onni shunday tasodifan ochgan joyida qo'lini ko'zini yumib turib, barmog'ini qo'ygan qaysi suraga tushgan bo'lsa, o'shandan kelib chiqib bir xulosa qilib, yo jangga kirgan, yo jangga kirmagan shunaqa tomonlari bo'lgan yoki o'sha yoshligida buni Eron shohi buni boshi uchun katta pul va'da qiladi. O'shanda turkmanlar buni tutib olishadi. O'sha qaroqchilikda yurgan paytda. Tutib olishadi, o'sha zindonga tashlab qo'yishadi. Shu o'ra, misolchi o'raga tashlab qo'yishadi. U yerda o'sha Qur'ondan suralarni o'qib, namoz o'qib, Qur'ondan suralarni o'qib o'tirgan paytda tepada buni qo'riqlab turgan ikkita soqchi bo'ladi. Nima qilasan desa, mana shu endi gaplashib ketishib, haligi Temur, Amir Temur u haligi ikkita soqchini shu darajada bir sehrlab qo'yadiki, haligi buni qo'rovullab turgan soqchilar o'zi buni qutqarib, bu bilan birga o'sha butun avlodini, qavm qarindoshini tashab, bu bilan birga qochishadi. Buni qo'rovullab turish kerak bo'lgan bo'lmasa. Shu darajada sehrlab qo'yadi. Shunaqa bir qobiliyatlari bo'lgan. Odamlarni ishontira bilish qobiliyatlari bo'lganda, odamlarga shu qanaqadir ta'sirini o'tkaza olish. Oddiy odam bo'lmagan, oddiy odam shuncha narsani qiladimi? Shtaxtada mamlakatlar bor. Ha, de, keyin o'sha ketadi, shu ikkitasi, o'sha bittasini ismi Ahmad bo'ladi, o'sha rivoyatlarga qaraganda shu umrini oxirigacha buni tansoqchilaridan, eng yaqin odamlaridan biri bo'lib o'tadi. Shunga o'xshagan narsalar bo'lishi kerak. Buni qanaqadir bir shu ilohiy qudratlarga ega bo'lgan oddiy odamlardan farqini bir ko'rsatadigan joylari bo'lishi kerak deganman. Keyin bu odamga yoqmagan. Shu ssenariyni yozgan odam endi o'sha xullas nomma-nom yetib o'tirmayman, yoqmagan deb nima deyapsiz deb jahli chiqib ketdi. Bu yerda mana bunaqa falsafa bor, bu yerda bunaqa ayo, men prost fikrlaringni aytgan dedingiz, men o'zimni fikrimni aytdim dedim. Men endi shu ishga kirishyapmanmi, endi bo'lsa zo'r bo'lsin deyapman, de, qiziqarli bo'lsin deyapman. De, endi yoshli qilib shuni aytgan desa, aytib qo'ya qoldim-da, shartda. Dan keyin u odam endi o'zi yozganligidan xabarim yo'q de. Bo'lmasa sal yumshoqroq qilib aytarmidim. De, keyin haligi uni menga bo'lgan bu nimaga bo'lgan reaksiyasini ko'rdim-da, dedim, bo'ldi dedim, begzod dedim, o'tmading dedim. Xayrlashuv bir rol bilan bildim endi, ma'lum bo'ldi. Shu bilan boshqa odam aktyor o'tdi. Keyin syomkalar boshlandi, ketdi. Endi
Endi u odamga yoqadim yoqmaydim keling o'sha nakim o'tirib bir aktyor bo'ldi. Yo'q, men o'ylab menga kelgan ma'lumotga qaraganda chet ellik aktyor deyishing. Ha, yo'q. O'zbek aktyor. U chet ellik aktyor bo'lish kerak edi oldingi variantida, hali ham Raif olmoqchi bo'lgan variantida chet el yulduzlarini o'ynatishmoqchi bo'lishgan o'sha bosh rolda. Endi juda katta-katta yulduzlar, Sean Connery ile bo'lgan anaqalarda bir misol rejalarda-da. Dunyo bo'yicha yulduzlar. Endi u Italiya bilan birga hamkorlik qilinishi kerak bo'lgan. O'shaning uchun ular pulini qaytarish uchun o'sha dunyo bilgan yulduzlar qatnashishi kerak bo'lganda. U reja ularni yozgan ssenariysi bizga to'g'ri kelmay, u proyekt loyiha qolgan. To'xtagan. Bu boshqa loyiha bo'lgan, o'zimiz ana aktyorlardan bo'lgan. Endi misol uchun xullas men o'tmadim, boshqa aktyor o'tdi. Endi o'sha kino sinovgacha borgan aktyorlar hammasi o'ynaydigan o'zimiz bir xil teng qur haligi to'g'ri kelish, o'sha rolga to'g'ri kelish bo'yicha teng imkoniyatdagi aktyorlar edi. Boshqa aktyor ketdi, oradan endi syomkalar boshlanib ketdi. Men endi juda endi qattiq nima deydi, переживать qildim bu narsani. Men uchun juda bir fojia bo'ldi. Shundoq narsa bo'ladi, endi aktyormiz-ku. Shundoq narsa bo'lish ehtimoli bo'lib turuvdi, bo'lmadi. Dedim-da endi taqdirga tan berib boshqa narsalarga endi mo'ljallab turganidek syomkalar boshlanib ham ketdi. Oradan bir hafta o'tgandan keyin Karim aka Mirxodiyev syomkadan qaytib qoldilar, ko'rishib qoldik-da. Begzod dedilar, ha, desam anaqa boshqa qahramon nimadir bo'pti, xullas almashadigan bo'pti. Dedi, dedim-da, desam lekin boshqa odamni taklif qilishdi, san emas dedilar. Kim ekan desam, bir sportchi yigit emas dedilar. Ha, dedim-da, u yigit u kino tanlovlarda qatnashmagan edi. Shu boshqa o'sha yigitni taklif qilishibdi. Bo'pti, demak umuman xullas boshqa ishlarimni qilishim kerak ekan dedim-da. Keyin oradan yana bir hafta o'tgandan keyin o'sha 15 kun o'tdi syomka boshlangandan. Endi menga qo'ng'iroq qilib qolishdi. Tez anaqa Xorazmga yetib kel, syomka nimaga desam, shu Amir Temurga. Qaysi rolga dedim. Men Amir Temurni o'sha kino sinovida bizga yetishgan edi. Amir Temurga proba bergan aktyor har bittasi baribir mashqda katta rollardan birini o'ynaydi. Amir Temurga o'tmasa boshqa bir o'sha asosiy qahramonlardan birini o'ynaydi degani deyishgan edi menga. O'shanda ham men aytgan edim, agar Amir Temur bo'lsa, mana shu filmda o'ynayman. Agar Amir Temur bo'lmaydigan bo'lsa, men umuman o'ynamayman deganman-da. Yaxshi ham shunaqa degan ekanmanmi? Endi keyin chaqirishmadi meni, misol uchun. Boshqa rolga ham chaqirishmadi. Boshqa rolga ham chaqirishmadi. Umuman, katta rolga ham, kichik rolga ham chaqirishmadi. De, keyin 15 kundan keyin o'sha asosiy rolga chaqirishdi. Keyin men endi mendan keyin yana bitta odam borgan-ku, uni ham nima qilishgan-ku, almashtirish vaqti. Mani ham sizlar hozir borib endi bir syomka qilib ko'rib, keyin sinash uchun chaqirmayapsizlarmi? Aniq bo'ldimi endi men o'ynaymanmi? Men sinovga misol uchun kino probada qatnashib bo'lganman. Nimaga qodirligimni bilasizlar. Grimda qanaqaligim, kostyum qanaqaligimni bilasizlar. Men boshqa bir ko'rsatadigan joyim yo'q. Desam, yo'q, bo'ldi, aniq. Oxirgi nima deydi? Qaror deyishdi. Shundan keyin ishontirishgandan keyin aniq borganmikan. Bo'pti dedim-da, o'shanda ham o'yladim. Chunki ssenariy yoqmagan edi-da. U natija qanaqa bo'lishini bilardim. O'sha anaqa bo'yicha, ssenariy bo'yicha. De o'yladim, boraymikan, bormaymikan. To'g'risini shu mana shu narsa bo'lgan menda o'sha paytda. Borsam bilaman ertaga o'sha men o'zim ko'rib turgan o'sha kamchiliklardan kelib chiqqan holda o'sha tanqidga uchraymiz. Lekin bormasam Amir Temur de obrazi birinchi bo'lib o'ynash menga nasib qilmaydi.
başka bir adam oynaydı. Degan narsa turdi de endi. Bittasi Amir Temur o'ynash degan narsa turdi. İkincisi bu yoqdan ssenariy yoqmagan xalqqa ham endi bilaman. Biz ham yosh bola emasmiz u. Bilamiz, mamiz ssenariy xalqqa qanaqa ketishini ham bilamiz. Natijalarini ham oldindan bir 90% bilamiz-da, ya 100% bo'lmasa ham sezamiz. Lekin oxiri birinchi bo'lib Amir Temurni ekranda o'ynash nasib qilib turgan ekan, shuni qilish kerak. Dedim-da, shu bilan keyin ketdim. Uchib ketayotgandim, bunda qarasam, chislo 9-aprel, ya'ni Amir Temur tug'ilgan kuniga to'g'ri kelib turibdi. Yetdim, bu ham yaxshi bir ishora dedim. Demak, birinchi qadam yomon bo'lmayapti. Demak, yo'limiz ochiq shekilli degandek bir ishora deb qabul qildim. Keyin bordim, borsam xullas yetti bir ahvol shunaqaki, bir 300 tacha odamda yetti. Endi o'sha hamma ijodkorlar o'sha yerda, endi rejissyor, aktyor, qancha aktyor yetti, masovka, boshqa kaskadyorlar, bir 300 tacha edi guruh. Borsam bir shunaqangi bir atmosferaki, shunaqa bir ruhiyat hukm surib turibdiki, bitta aktyorimizda bitta kamera buzilibdi. İkinci aktyorimizda ikinci kamera buzilibdi. Endi kameranın buzilishi tarixda bo'lmagan narsa edi. U kino studiyalarda u kamera nemislarning kamerasi bo'lardi, temirli, reflex degan narsalar buzilishi mumkin emasdi. Ya'ni operatorlar uni ko'z qorachig'ida asraydi. Endi borsam guruhda shunaqa atmosferaki odamlar Amir Temurning ruhi qarshilik qilyapti degan fikr paydo bo'lib qolganda iş ketmayapti. Obba dedim. Endi mana ham hozir endi tasodif u bo'lib qoldi, mayli bitta kamera. Xo'p, ikkinchi kamera ham buzilganda aksiga olib. Endi uchinchi kamera ishlayapti. De men xullas yonkaga chiqib ketayotganda yurak dukillab turadi, ish qilib bugun kamera buzilib qolmasin debdi chiqib ketaman. Chunki agar endi tasodif bo'lib temir-ku barib buzilishi buzilib qolsa, demak rostdan ham shunaqa ekan degan narsa bo'lib qoladi hammani xayolida. 3-chi marta fikra, 3-chi marta ayniqsa. Keyin har kuni xuddi jangga chiqib ketayotgandek hayajonlar bilan chiqib ketardim, qaytayotganda xudoga shukr kamera buzilmadi. Bir hafta, 2 hafta o'tdi. 3 hafta o'tgandan keyin bir oyga yaqinlashib qolgandan keyin hamma ham haligi ko'yni joyiga tushdi. Ha, demak bo'ldi, ishimiz yurib ketdi. Ya'ni shunaqa narsa bo'lgan o'sha paytda, endi hozirgacha bir eslaganda shunaqa yurishib ketdi. A, demak bo'ldi, demak yo'limiz ochiq ekan degandek bir narsa bo'ldi. Keyin syomkaning yarmida yana bitta narsa bo'ldi. Shu bir o'limdan qolgan vaziyatingizdan bo'lgan ekan. Bo'lgan. O'tda bir joyi bor edi. Meni tepaga tortishadi, pastda bundoq bir katta qoya, bir 200 metr balandlikdagi qoya. O'yinda alpinistlarni o'sha arqonimda tortilgan qoyadandi. Bu odam bir 50 ta 60 ta odam meni tortadi. Xullas men ko'tarilaman ot bilan birga. Otda o'tiribman. Tortishadi-da, keyin bir 30-40 metrdan keyin o'zi tushishni olish kerak. Tushirishni boshlashadi, o'sha tushirishga syomka bo'lish kerak. Davom oshib o'tayotgani. Endi o'sha yerda oti bilan qo'yib qo'yishdi. Endi mundoq qaraganda jahlim chiqdi. Qaysi odam oti bilan tushadi? Uni alohida, o'zi alohida tushadi. Endi shunaqa naqada bo'ldi. Lekin o'sha yerda bir har bitta mundoq siltab-siltab tortishdi-da bular. Arqon ani qoyaning o'ziga bitta daraxt o'sib turgan bo'lsa, o'sha daraxtga orqali o'tganda o'sha qoyaga endi tegib turibdi arqon. Har siltaganda hali o'sha qoyadagi toshlarni ko'chiryapti. Endi u hali 200 metrdan pastga tushib kelyapti u toshlar. Endi tosh tushyapti, shu qasra qusir qilib tushyapti-da, buni qarasam tog'damiz. Tog' pastimiz ham toshli yalang o'sha yer ham. Toshga mashincha-mashincha kirib ketyapti-da toshga. Endi cho'chiyapman. Hozir meni ustimga tushsa, endi kaskalarim bor. Teshib o'tib baribir yerga yetib boradi haligi tosh. Shunaqa zarb bilan tushyapti, shunaqa balandlikdan-da. Mushtimday mushtimday toshlar. Har siltaganda ko'chyapti.
Endi cho'chiyapman chunki endi osilib turibman deyapman. Hech qayerga qocha olmayman. Ko'rgan taqdirimda ham. Va bunda tepaga qarab ko'rishim mumkin. Qocha olmayman, osilib turibman. De endi oy, nima qilasizlar? Dichga odam uyaladi, Amir Temur ro'ynasin. Endi Amir Temur shundan qo'rqadim. Doma endi ongli ravishda o'ylayapmanki, hozir tosh shunda ustimga tushsa, men o'laman. Endi keyin aytdim, mashin mayli, agar o'lishim kerak bo'lsa, shu yerda bo'la qolsin dedim. Amir Temur ro'ynayotgan odam, endi men naqa demay dedim-da, keyin bir payt pastligini tortibdi, bir payt baqirib yuborishdi. Baqirib yuborishdi-da, keyin qarsillagan ovoz eshitildi. Keyin menda qanaqadir xuddi bir anu cho'chib turgan narsa qo'rquv qo'limdan olib tashalgandek bo'ldi qanaqadir. Keyin tabora tupur bo'lib vohma qilib meni tushirishdi. Tushirishdi-da, keyin bilsam, keyin yetib berishdi, ustimga keyin kelib anaqa yana bir himoya vositalarini nima qila boshlashdi, kiydirishni boshlashdi de. Men aytaman, bo'ldi, tortaveringlar doma. Xuddi menga yo'l ochilgandek bo'ldi. Keyin bilsam, ikkita mana shunda shunday tosh tushib kelyotgan ekan-da. Mana shu to'g'ri ustimga tushib kelyotgan ekan. Shu ustimga tushib kelyotganda, o'sha yarim yo'lda bir-biriga bunday tegganda, keyin bunday o'tgan. Ajralgan sal anaqadan zarbdan sal ikkiga ketgan. Ikkita shunday yonimdan o'tib ketgan ekan. O, ha, o'shanga pastigilar baqirib yuborgan ekan-da. Men bilmadim nima bo'lgan. Eng hali qasr qusirroq ovozni eshitdim. Ne, o'shandan keyin endi misol uchun o'sha paytda agar bir-biriga urilmaganda yoki sal oldin yo sal keyin meni ustimga tushardi o'sha. Endi uni ko'rgandan keyin yodigarligi gruppadoshlarimiz, gruppadagi boshqa anaqalar, "Ha, bo'ldi, demak, buni yo'l ochiq ekan" degan fikrga kelishdi. Yana mana hozir tarixiy filmlar suratga olinyapti ketma-ket va yana shu Amir Temur shaxsi haqida film suratga olinsa qanaqadir o'zingizda harakat bo'ladimi? Bu meni eng katta orzuim hozir. Misol uchun o'sha paytda 34 yoshigacha bo'lgan davrini o'ynagan bo'lsam, hozir endi o'sha undan keyingi davrini o'sha paytdan boshlab umrimni oxirigacha bo'ladigan davrni o'ynolaydigan yoshdaman. Bu meni eng katta orzuim. Agar qani endi bir film olinsa-yu, yana shu rol nasib qilsa degan. Endi o'sha paytda ham o'sha filmni olinishini xayolimizga ham keltirmagan edik. Bo'lib qolgan, balkim bo'lib qolar. Xudo xolasa. Nimaga o'zbek aktyorlari boy emas? Endi bitta sababini aytdim mana, misol uchun o'zbek kino milliy kino agentligida mana shu aktyorlarga pul to'lash tizimi hozirgi zaman talablaridan kelib chiqqan holda bir yo'lga qo'yilmagan. Avvalgi nimasi qolib ketgan. Ha, shu avvalgi nimasi qolib ketgan. Endi shu paytgacha hamma gapiradi, lekin o'zgarish yo'q. Milliard milliard pul ishlatiladi. Shunga hayron qolaman. Olinishi uchun 3 milliardga ham o'sha 100 ming so'm beradi. Deylik 6-7 milliard masalan o'sha 100 ming so'm. Shu, o'shanga men ham shunga hayronman. Endi nimaga bu qachon bo'lar ekan? Har doim gapiramiz. Bizani qilib qo'limizdan keladigan shu bormay qo'ya qolamiz shu. O'sha film, boshqa ilojimiz yo'q. Biz ham yonimizdan tushib, anta borib ishlashni xohlamaymiz. To'g'ri, endi bir qanaqadir bir asar shedevr bo'lsa, asar shedevr bo'lsa roliz juda o'ziga hali haqiqatda bir kutib yurgan roliz kutib yurgan roliz bo'lsa de, o'sha asar uchun, rol uchun borsangiz, ijod uchun, san'at uchun borsangiz. Endi kechirasiz, unaqa hali shedevrlarni ko'rayotganim yo'q, misol uchun shu ishga tushayotgan ssenariylarni orasida ham. De, o'shaning uchun uni tortadigan joyi bo'lmayapti. Ko'pchilik aktyorlar ham bormayapti. O'zgarish yo'q. Mana kelganimga misol uchun 10 yil bo'yotgan bo'lsa, 10 yilda biron o'zgarish bo'lmadi misol uchun aktyorlarga to'lash bo'yicha. 10 yil bo'lganda ham shunaqami? 100 ming so'mmi? Men endi 10 yil bo'lmaganman-ku, u joyi bilmayman, u paytlarda betta qanaqa bo'lganini unaqa. Mana shu men oxirgi 10 yilda aytaman, hech narsa o'zgarishi yo'qligini. Endi
qatdan boyisin aktyor. Keyin qolaversa, misol uchun umuman kinochilarimizni o'sha puli o'ziga qaytayotgani yo'q. Mana shu piratski deydimi, nima qanaqa deydi, o'sha qaroqchilar, video qaroqchilar. Ha, video qaroqchilarni o'sha DVD'larni litsenziyasiz tarqatib yuborishi, sotishi, boshqa qilishi, mana internetlarda shartta tarqalib ketishi, bu narsa ham bir yuqorida hal etiladigan narsa-da. U endi biz faqat o'zimiz taklifimizni yetishimiz mumkin. Yuqorida hal o'sha video qaroqchilarga o'sha litsenziyasiz o'sha sotadiganlarga bir qat'iy choralar ko'rilmaguncha kino ishlagan odamga pul qaytib kelmaydi. Misol uchun o'sha prodyuserga qaytib kelmagandan keyin prodyuser ham aktyorga katta pul bera olmaydi. Chunki qaytib kelishi darg'umon. Mana misol uchun o'sha Amerikada bu masalaga juda qattiq qaraladi. Ya'ni litsenziyasiz o'sha DVD sotiladimi, umuman u kino bo'ladimi, klip bo'ladimi, konsert bo'ladimi, agar magazinda sotiladigan bo'lsa, misol uchun o'sha litsenziyasiz bo'lsa, unga jazo juda kuchli. Bizni mana o'zimizni, men o'zim taniydigan juda ham yaxshi yigit edi. O'sha qonunlarini bilmaganmi yoki mensinmaganmi, endi arzimagan narsa-ku deb o'ylaganmidi, magazini bor edi. O'sha misol uchun bizadan borganlar uchun nima deydi, kerak bo'ladigan mahsulotlarni sotadigan, bizani filmlar ham orasida bo'lardi, o'sha konsertlarimiz bo'lardi, misol uchun sotib olishga, sotib olib ko'rish uchun. De endi yetti Amerikada o'zi umuman Sovet ittifoqidan borganlar uchun bizani yaxshi ko'radigan mahsulotlar sotiladi. Oziq-ovqat masalalarida ko'p, endi Amerikada ham bir xil narsalar yo'q-da endi biz o'rgangan narsalar. O'shanaqalar sotiladigan. O'shanaqa magazinni ochib qo'ygan og'aynimiz 4 yilga qamalib ketdi. Nima bo'ldi deb borsak, surishtirsak, mana mashu litsenziyasiz DVD'ni sotgani uchun ekan. Qaysidir bir o'zbek filmmi yoki sovet filmimi yoki qaysidir konsert, kimdir konserti bo'lganmi? O'shani kelib, xullas tekshirganda o'sha sotiladigan DVD'larni litsenziyasi bo'lmagani uchun 4 yilga qamalib ketdi. Endi albatta kim arzimagan bir DVD qanaqadir zapisi deb 4 yilga qamalib ketish xohlaydi. Ana o'shaning uchun yetti amal qilishadi. O'sha eski-eski filmlarni ham kaset, anaqa DVD'lari misol uchun yangi chiqqanlari bilan baravar turadi. Men hayron bo'lgan edim. O'sha paytda Avatar filmi chiqqanida Avatar bir 38 dollar turibdi-da, yonida hali Scarface deydi ingliz tilida, hozir Человек со шрамом Al Pacino'ning filmi bir 36 dollarmi turibdi. Deyarli bir xil. Deyarli bir xil turibdi. U 30 yil oldingi, 30-35 yil oldingi. Undan keyin ular boyimi, bizlar boyimi. Albatta, hozirgacha o'sha pul keltiryapti, o'sha 30 yil avvalgi mehnati. Mehnati. Agar o'zi o'lib ketgan bo'lsa, avlodlarga misol uchun, kimlardir o'sha men bir ma'lumot o'qidim, Uyda yolg'iz filmida o'ynagan aktyor haligacha o'sha yaxshigina o'sha filmlar bolalikda o'ynagan filmlar tufayli moddiy bir manfaatdorlikka ega ekanda. To'g'ri. Chunki u Amerika fuqarosi, yo kinoteatrga kirib ko'rish kerak uni, yoki o'sha DVD'ni magazindan sotib olish kerak. Internetlarda ham yo'q, hammasi internetda ham pullik. Pullik, pullik misol uchun. Hamma yoqda o'sha pullik, hamma yoqda o'sha litsenziyasi bilan qonuniy ravishda bo'lgandan keyin o'sha asosiy o'sha xo'jayiniga o'sha film yetib boradi. Bizda ham agar mana shunaqa bir endi biza qilib qila oladigan narsa emas-da, u yuqori uruvinda hal bo'lishi kerak bo'lgan o'sha qonunchilarimizni bir yangi qonun chiqarsagina bu narsa hal bo'ladigan narsa. Shu dublyaj borasida ham muxlislar savol berishgan ekan. Nima uchun Abdulhamid seriali efirdan olib qo'yildi? Tarbiya ahamiyati juda katta edi-ku. Shuni sababi, aniq bir sababi bormi deyishgan ekan. Uni men ham endi eshitishim bo'yicha, endi qanaqa, endi o'sha tugi kanaldagi odamlarning yetishi bo'yicha u filmda o'sha yahudiy millatiga taalluqli joylari bor ekan.
o'sha İsrail digilani, o'sha Yahudi millatiga mansub odamlarni bu filmga e'tirozi bor ekan. Ular o'sha paytda endi e'tirozini bildirgan ham ekan. Keyin turk kino ijodkorlari aytgan ekan, biz tarixda bo'lgan narsanigina ko'rsatyapmiz degan ekan. Endi lekin o'sha endi e'tiroz bo'lgan. O'sha qanaqadir kelishmovchiliklar bo'lgan. Endi men eshitishim bo'yicha o'sha o'zi shundoq ham muammoli yetarli yana mana muammo bizga qo'shilmasin degan ma'noda o'sha olib tashlandi shekilli. Hozirgi kunda misol uchun Farruh Xoliyev aktyorlardan kino industriyaga yaqinlashish xohlamayman-da. Nafaqat unda bir rol o'ynash, umuman bu narsaga yaqinlashish xohlamayman. Keyin aktyor va xonanda Sardor Rahimxon, aktyor Sherzod Bin singari bir qancha taniqli san'atkorlar kinoni umuman shou biznesini tark etyapti. Avval ham shunaqa tark etishlar bo'lganmi? Sizlar davrlaringizda o'sha misol uchun eng o'sha gullagan vaqtlarda tark etgan odamlar bo'lganmi? Endi hozir Sherzod Binni bilmadim-ku, endi Farruh Xoliyev bilan Sardor Rahimxonni sababini hamma ham biladi-ku, endi o'sha bular misol uchun musulmonchilikka jiddiy e'tibor qilishdi de, endi o'sha musulmonchilikka to'g'ri kelmas ekan degan ma'noda bu ishni qilishmayapti. Bu endi hamma biladigan narsa. Endi Sherzod Binni bilmayman qaysi sababdan ketganini. San'atdan. Endi ilgari bo'lgan bunaqa ketishlar ko'proq haligi zamon boshqa bo'lganku, zamon sal o'sha qiyinchiliklar ko'p bo'lgan. Sport bilan shug'ullanish kerak bo'lgan to'ylarga chiqish. O'sha ma'noda aytyapsizmi? Yo'q, yo'q, moddiy masala. Moddiy masala. O'sha aytdim-ku, inflyatsiya shu darajada tezlashib, kuchayib ketganidan o'sha davlat korxonasida oladigan oyligimiz, teatrda oladigan oyligimiz yo'lkiramizga yetmay qolgan payti bo'lganda. O'sha men ham bekorga o'shanda Amerikaga ketmaganman-ku. Men endi ma'niki vaqtinchalik bo'lgan bo'lsa, bir xilda umuman kasbini o'sha paytda bir o'zgartirib olganlar ham bo'lgan, o'sha kimdir qo'lidan keladigan boshqa hunar bo'lgan, kimlardir qanaqadir biznes sohasiga, oldi sotdi masalalariga kirishib ketgandi, keyin o'shadan qaytmaganlar ham bo'lgan. Lekin ham uni ham qilib turib, misol uchun tirichligini pulni boshqa yoqdan topib turib teatrni qo'ymagan aktyor aktrisalar ham bo'lgan. Tirichilik boshqa. Hattoki to'y ham emas. Kimdir ustachilik qilgan. Qanaqadir biznes qilgan. Qanaqadir kimdir dehqonchilik qilgan. Misol uchun o'shanaqa yo'llar bilan moddiy tomonini qoplab turib, san'atda qolgan. Endi bularniki mana bu e'tiqod bo'yicha endi ma'lum masala, menimcha. Har kim o'zini tanlagan yo'li. Har kim o'zini tanlagan yo'li. Xo'p, bilamiz o'sha shaytanatdek mavzusi bir xil, tematikasi bir xil filmlar o'sha jahon kinematografiyasida ham talaygina. Misol uchun Qashqirlar makoni yoki cho'qindirgan ota, brigada va shaytanat. Siz uchun eng zo'ri qaysi? Endi shaytanatda o'ynagan aktyor sifatida emas, umuman o'zi kino olamini bir zabardast vakil sifatida javob berishingiz. Endi Qashqirlar makonini men ko'rmaganman. Ha, ko'rmaganman. Men Amerikadagi paytimda bu yerda o'sha efirda ketgan bu narsa. Endi cho'qintirgan ota endi jahon klassikasiga aylangan, aylanib ulgurgan asar. O'shaning uchun endi shaytanat haqida men endi baribir xolis fikrlay olmayman, chunki men o'zim ishtirok etganman, etdi mani nima deydi, man xolis bo'lolmaymanda. O'shaning uchun xolis bo'lmaganimdan keyin shu cho'qintirgan ota deyman, chunki u jahon tanogan, jahon klassikasiga aylangan film. To'g'ri, o'zi balkim solishtirishim ham noto'g'ri bo'lgandir o'zi aslida deyman. Bundoq qaraganda sal noto'g'riroq ham, lekin o'zbek odam sifatida siz bu savolni berishingiz mumkin. To'g'ri, to'g'ri. Shaytanat serialini 6 qismini Jahongir Qosimov suratga olgan. Qolgan 14-15 qismini
Yodgor Sadiyev rejissyorlikda suratga olingan. İkita rejissyori ham qo'lida serialda suratga tushgan. Qaysi biri kuchliroq rejissyor, rejissyor sifatida? Endi misolchi mana shu rejissyorlarni bir-biridan farqlash deganda u kuchli bu kuchli deyish bir xil misol uchun kattagina farqi bo'lsa oson. Albatta men bu odam dedingiz. Bu yerda misol uchun Jahongir aka kasblari rejissyorlik albatta o'sha professional nuqtai nazardan yondoshgan rejissyor albatta tajribali ungacha qancha filmlari shov-shuv bo'lgan, mashhur bo'lgan. Albatta Jahongir akaga misol uchun hech qanaqa bir shubha ham bo'lmagan, misol uchun qanaqa chiqishiga. Endi chunki asar bor birinchidan. Asar aytadi-yu kinoda birinchi o'rinda nima turadi desa, ssenariy. Haqiqatan bunda asoslangan, haqiqatan shundayligi. 100% o'sha boshqa hech kim nima deydi, bir shubha yoki ortiqcha gap so'zi yo'q, aytadigan joyi yo'q. Misol uchun o'sha birinchi o'rinda ssenariy turadi kinoda. Ikkinchi o'rinda nima desa, ssenariy. Uchinchi o'rinda ham ssenariy turadi. Bu bo'lsa asos o'sha suyagi bo'lsa, keyin go'sht bitish mumkin. Endi Jahongir akaga hech qanaqa shubha ham bo'lmagan, bir qanaqadir albatta shunday zo'r asarni yanada bu ekran variantini chiroyli qilib chiqarib berishlariga shubha bo'lmagan va o'sha o'ylaganimizdek bo'ldi. Birinchi seriyasi, o'sha birinchi mavsumi. Keyin qolgan men o'zim ishtirok etgan qolgan yana ikkita mavsumda Yodgor akaning o'zlari rejissyorlik qilgan bo'lsalar, Yodgor akam ham misol uchun birinchidan necha yillik shu sohani ichida yurgan odam. O'sha yoshligidan to'g'ri. Deylik, o'smirlik paytidan bu yerda otalari o'zi ustozodalar. To'g'ri. Otalari bu yerda xayrlagan, akalari san'atda ishlab yurgan odamlar, u san'atga to'satdan kirib qolgan odam emas Yodgor aka. O'shaning nonini yeb bu yerda teatrda, bu yerda kinolarda qancha rollarni o'ynab, bosh rollarni o'ynab, u misol uchun kino nima deydi, sferasi yengillik bo'lmagan. Uni ustiga o'sha shaytanatni qo'yaman deb butun o'sha materialdalar. To'g'ri. O'zlar boshlanishidan o'zlari prodyuserlar, u har haligi badanlariga singib ketgan o'sha shaytanat. U ko'zlari xulosalar ham o'sha payt tushlarida ham o'sha ko'rib yurgan bo'lsalar kerak o'sha paytda deyman-da, endi antini qanaqa qilamiz, betini qanaqa qilamiz deb. Qolaversa o'sha Jahongir aka suratga olayotgan paytlarida ham butun ertadan sutkalab baribir shu nima deydi, syomka maydonchasida butun o'sha hamma ishlar bilan o'sha rejissuraga ham aralashib, bu yerda aktyorlikni ham qilib yurgan odam, u odam uchun ham bu narsa birdaniga yengillik bo'lib qolmagan-da, tayyor edilar-da, внутренний tayyor edilar. Misol uchun men o'sha qolgan mavsumlarini hech bir kam joyini ko'rganim yo'q. Nima ular kelisha olmaganmi? Endi nima deydi? Bizaga endi ikkalovligi ham nima tashqaridan, yo tashqaridan biza ularni kelishgan kelisha olmaganini ko'rmaganmiz. Endi ikkalovligi ham chiqib birovga dardini yetib yuradigan odamlar emas. Biza ham so'rab ham o'tirmaganmiz, chunki endi nimadir to'g'ri kelmagandir degan, chunki endi erkotilar ham ajrashib ketadi-yu haligi xarakterini nestashlik deydi-yu ruschasiga, xarakteri to'g'ri kelmay qoladi. Misol uchun o'sha bitta guruh bo'lgandan keyin, jamoa bo'lgandan keyin o'sha xarakterlar ham bir biriga to'g'ri kelishi kerak-da, birini biri to'ldirib turadigan qanaqadir. Endi shu nimadir bir birligiga to'g'ri kelmagan, endi ishlash uslubi degan narsalar bor, o'shalar bir biriga to'g'ri kelmasligi mumkin. Keyin nima deydi, Yodgor akam har holda prodyuser bo'lganlar,
prodüser bilan rejissyor orasida mana ko'p boshqa filmlarda ham qachon qarasangiz prodüser tezlashtiradi jarayonni. Bu tomonni o'ylaydi, tashkiliy tomonlarini, rejissyor ijodni, moliyaviy tomonni, tashkiliy tomonlarini o'ylaydi prodüserda, rejissyor ijodiy tomonlarini o'ynaydi, bir-biri bilan kelishmaydi. U shoshiltiradi. Xullas kim biladi endi? Men to'g'risini aytsam, juda aniq sababini bilmayman. Partneringiz birdan almashib qolgan-ku. Endi to'g'ri u bilan unaqa azaldan rol o'ynab kelmagansiz o'sha joyda. Endi bari birdan almashib qolgan o'sha aktrisa almashib qolgan. Xo'p, shu vaziyatda davom ettirish sizga qay darajada oson yoki qiyin? Lekin umuman farqi yo'q. Yo'q, menda yo'q, farqi bor o'zi. Misol uchun birinchidan o'sha birinchi fasli olingandan keyin uni ovozlashtirish, boshqa keyin keyingi mavsumga tayyorgarchilik masalalar bilan oradan yarim yilda o'tib ketgandan keyin ikkinchi mavsum suratga olinib boshlagan. Keyin eng asosiy masala o'sha birinchi mavsumda meni u birinchi o'sha Zaynab bilan u aktrisa bilan meni umuman to'qnash keladigan joyimiz yo'q o'zi. Yo'q. To'g'ri, to'g'ri. Faqat to'yda oxirida to'yda birga o'tiramiz. O'shanda ham gaplashmaymiz biz. Yonimda o'tiradi anaqa pardalarini tutib olib, misol uchun. Men qaramayman ham, biz umuman to'g'ri. Men birga ishlagan joyim yo'q deb, men gaplashib yuzma-yuz bir. O'shaning uchun men aktrisani almashganini misol uchun syomka maydonchasida deyarli his qilmaganman. Deyarli. Umuman bilaman o'sha almashgan, lekin men u aktrisa bilan hech qanaqa partner sifatida ishlamaganman. Gaplashmaganmiz ham sahnada. O'shaning uchun men his qilmaganman desam ham bo'ladi. O'zi boshqa vaziyatlarda ham bunaqa hodisa bo'lmaganmi? Qaysidir filmda partneringiz umuman almashib ketib, boshqa bitta partner bilan o'ynab ketish vaziyati? Yo'q, bo'lmagan. Teatrda bo'ladi-ku. Teatrda. Ha, teatrda. Dublyor o'ynaydi. Men dublyor ular misol uchun deylik ayol kishi bilan men o'ynayotgan bo'lsam, u bir gal unisi bilan o'ynaymiz, bir gal bunisi bilan o'ynab qolamiz. Endi kimidir ish chiqib qoladi, boshqa bo'ladi, dublyorlar almashib qolishi mumkin. Shunda ham mana shu nafaqat menda, ko'pchilik aktyorlarda o'sha partner tanlash bo'ladi. Misol uchun menga nisbatan ham bo'lishi mumkin kimdadir deylik u misol uchun ayol aktrisamiz men bilan o'ynashni xohlamasdir balkim. Meni dublyorim bilan o'ynashni xohlar. Yoki men o'zimga ham qulayroq partnyorim bo'ladi. Deylik baribir bir xillarda bir xil bo'ladi, darajasi bir xillarda sal farq qilishi mumkin. Qulaylik kim bilandir o'ynash sizga qulayroq, kim bilandir deylik chunki partner bir-biriga o'sha qanaqadir bir energetikani beradi-da. To'ldirib turishi kerak. To'ldirib turadi bir-birini. Misol uchun agar men partnerimga qarab qanaqadir bir hissiyotli bir joyini butun holatga bir kirib o'ynayotgan bo'lsam-da, u partnerimning ko'zi bo'sh bo'lib turgan bo'lsa, u menga ta'sir qiladi. Xayoli boshqa joyda bo'lsa, misol uchun, u menga ta'sir qiladi, meni holatimni ham buzadi u. Yoki menda shunaqa bo'lsa, men umuman hayvonim boshqa yoqda bo'lib turib, buni shundoq quruq ko'zlar bilan eshitayotgan bo'lsam, unga ham shunaqa ta'sir qiladi. O'shaning uchun partner bir-biriga shu energiyani berib turadi. Ikkalovi ham o'sha holatda bo'lib, bir-biri bilan uzviy bog'liqlikda o'sha bitta sahnani yaratadi-da. O'shaning uchun agar kimdir misol uchun mas'uliyatsizroq yondashayotgan bo'lsa, u partneriga albatta ta'sir qiladi. Eng qiyin epizodlar esa olasizmi? O'ynash qiyin bo'lgan epizodlar. Baribir siz o'sha tematikadagi filmni o'ynamagansiz undan avval menimcha. Aynan o'sha tema kriminal qanaqadir. Menga misol uchun bir narsa qanaqadir u qanaqadir odamni o'sha xarakterini yaratib berishdan burun holat bo'yicha qiyini menga o'sha baribir o'sha uyga kelgandan keyin xotinni o'lib yotganini ko'rgandagi ahvolni
tomoshabinga yetkazib berish degan narsa men uchun eng mas'uliyatli. Chunki elchinni kulminatsiya nuqtasi o'sha yerda bo'lganda bu yerda men deylik to'ylarga borib, ozgina o'sha hazil-huzul qilib turib, ozgina shirakay bo'lib turib, qimorlarga aralashib qolganini nat anaqasi nima deydi? Nevasi deymiz natijasi o'sha yerda ko'rsatiladi. Endi fojia. U fojiani men aktyor sifatida to'g'ri his qilib ijro etib berishim, o'sha ahvolni, o'sha qo'rqinchli ahvolni to'g'ri maromida qilib tomoshabinga yetkazib berish degan katta mas'uliyat aktyorlik nuqtai nazaridan. O'sha holatim to'g'ri bo'lish kerak bo'lgan, o'sha ko'zlarim aldamasligi kerak bo'lgan. Men o'sha deylik ko'rgan tomoshabin ekrandan ko'rib turgan o'sha narsaga ishonish kerak bo'lganda endi o'sha ahvolda xuddi haqiqatda shu ahvolni ko'rayotgandek bo'lish kerak tomoshabinda taassurat. O'sha narsa misol uchun men uchun eng aktyor sifatida mahorat nuqtai nazaridan juda mas'uliyatli katta baribir ichki o'sha psixologik qanaqadir nima deydi qiyinchilikni tug'diradigan bir epizod edi. Endi o'sha menni bo'ylayman chunki sal noto'g'ri ketsa tomoshabin ishonmaydi. Nechta dubl bo'lgansizlar o'sha? Bitta. Bitta dubldi. Bitta chunki meni o'zimda shunaqa odat bor. Men repetitsiyani qilib olaman. Repetitsiya qilaman sababi o'sha syomka ketganda qanaqadir mayda texnik kamchiliklar bir xatolar bo'lib qolmasin. Ungacha o'sha texnik tomonlarni qayta-qayta repetitsiyada qilib olamiz. U svet masalasi bo'ladimi, kamera masalasi bo'ladimi, o'zim valiga harakatimdagi masala bo'ladimi, qachon turaman, qachon o'tiraman deydik. Mamnaqa jismoniy tomonlama. De u repetitsiya qilayotganda holatga 100% men kirmayman. Texnik repetitsiya qilib olaman, men holatga o'zimni tayyorlab turib, keyin bitta deyman. Chunki eng yuqori nuqtani odam bir marta oladi-da. To'g'ri. Masalan, uchun o'sha og'ir atletikachi ham eng yuqori nuqtadan 2 marta eng yuqorisini ola olmaydi. Bir martaga bittada yetadi o'sha kuchi. Aktyorlarda ham shunaqa holatda haligi o'sha eng kerakli nuqtasiga yetib boradiganini bir marta bo'ladi. Ikkinchi martasida texnitski ketadi. Misol uchun qilib berasiz. Deyarli o'shanaqa qilib berishingiz mumkin, lekin 100%li bo'lmaydi. 99 bo'lsa ham uje 100 emasdi. Shunaqa bo'ladi. O'shaning uchun men shu bittada urushga harakat qilaman. Ayniqsa mamnaqa holat nuqtai nazaridan jiddiy kuchli joylarini, nozik joylarini. 21 haqida xabaringiz bormi? Shaytonat 21-chi qism haqida. U mana shu o'ynamagansan unda. Men 18-chi qismgacha o'ynaganman. 18-da hozir shu to'g'risi birdan uzr esim kelmadi. O'ylasizmi shu 18-chi? Yo'q, o'sha elchinni o'sha Valkadav degan otib ketadi, shu bilan kasalxonaga tushib operatsiya bo'ladi. Aniq ko'rsatmaydi o'shani manimcha. Yoki o'lganingiz ko'rsatiladimi? Yo'q, o'lmaydi. O'lmaydi. Operatsiya bo'lib tuzalib chiqadi-yu, fasilda yotgan joyi bo'ladi. Keyin o'sha paytda men Amerikaga ketganman, chunki zapretga tushgan edi. 3-chi mavsum efirda ko'rsatilmagan edi, taqiqlangani uchun. Ko'rsatilmagan edi, men endi bo'ldi taqiqlandi, boshqa olinmasa kerak deb bo'lmasa o'sha ungacha men 4 yillik vizam bo'lsa, o'sha shaytonatni deb Amerikaga bormaganman, vaqtliroq bormaganman. De o'sha endi olinmasa kerak taqiqlandi-ku deb o'shanda ketganman, keyin eshitsam ketganimdan keyin ham syomka davom ettirilib, o'sha yana o'sha 19, 20, 21 lari olingan ekan. O'sha u yoqlarda ham siz joiz bo'lganmi endi shunda? Yo'q, o'zi bo'lishi kerak bo'lgan. Endi men ketib qolganimdan keyin o'sha mayni oxirida otilgandan keyin balnitsa ishlamanku. Ering qalay tuzalib qoldimi deb qo'yaverishgan tashqarida. Qo'yaverishgan. Elchin davolanayotgandek bo'lib, shunaqa olingan deb
eshitdim. To'g'risini aytsam, o'zim ko'rmagan mana. O'zi nima, nimadir topgan odam, nimadir yo'qotadi degan haqiqatan har doim bordi. Har hamisha kuzatib bo'ladi. O'z 21 ko'rdingizmi oxirgi qismi, final? Haqiqatan final bo'lganmi? 21 qism bilan bu film tugaydi. Ko'plar g'alati. Men ko'rmadim. Umuman, o'sha men mashu mana nimada ko'rmoqchi bo'lgan edim. Zo'r TV ekranida o'sha Zo'r TV orqali ko'rmoqchi bo'lgan edim. To'xtadi, men sababini ham bilmay qoldim. Endi karantin. Ya 21 da u premyera qilmoqchi edilar. O'zi menga ham aytdi, intervyudan tashqarida aytdilar, mana bir panoramada bir premyera qilay dedilar. Haqiqatan endi bari bu tomoshabin boradi 21 ko'rish uchun. Endi mana hozir bu savollik ko'proq endi yodgor ekanmi? Men chunki 18-gacha o'ynaganman, o'sha paytgacha bo'lgan voqealarni gapirib berishim mumkin. Uyog'ini men bexabarroqman. Tushundim. Endi teatrdagi faoliyatingiz haqida, teatrga sizni ishga olishlari juda qiyin bo'lgan ekan. Menga shunaqa deyishdi, yana ko'rishga o'xiraman. Shunaqa bo'lganligi uchun kastinglardan o'ta olmagan va qattiyan rad qilgan deyishadi. Yo'q, teatrda unaqa bo'lmagan. Misol uchun siz aytgan gapingiz bo'lmagan, yuzim malidan misol uchun unaqa sabab bo'lmagan. Teatrda o'zi joy bo'lmagan. Teatrda misol uchun bilasiz-ku, pensiyaga ham chiqib ketilmaydi, ishdan bo'shatilmaydi aktyor o'zi. Joy bo'lmagan. O'sha biz institutni bitirgan paytimizda bir 6tami 7ta bolalar, qizlar shu Milliy teatrga, o'sha paytda Hamza teatrga nima yo'llanma bilan kelganmiz Hamza teatrga-da. Keyin Belga kelib, endi o'sha bu yerda o'sha qo'yilgan diplom spektakllarimizdan ko'rsatganmiz parchalarni. Savol-javoblar bo'lgan, savollarga javob berganmiz. De endi yomon emas-u, ishlar nima deydi? Yomon emas ekan sizlar-ku, lekin hozir joy yo'q deb to'g'ri tushuntirib ko'chaga ko'chishini ko'rsatib yuborishgan. Endi agar joy bo'lmasa, umuman konkurs qilib nima keragi bor edi, tanlov ko'rik tanlov qilib deganmiz. Endi ketganmiz, keyin maqsadim shu Milliy teatrda baribir ishlash bo'lgan. Keyin endi institutni bitirib qo'yganman, hech qatga kerak emasman. Teatrga borsam, endi maqsad, oliy maqsad Milliy teatr edi. Keyin u yoqqa kerak bo'lmadi. Boshqa teatrlarda ham shu ahvol edi joy masalasi. Endi keyin boshqa teatrda ham ishlagim kelmagan ham o'zi. Maqsad Milliy teatr edi. Keyin armiyaga bormaganmiz. Armiyaga borish o'sha paytda juda majburiy. Baribir borib kelishimiz kerak. Biz endi institutdan keyin 1.5 yil xizmat qilishimiz kerak edi o'sha paytda. De armiyaga ham chaqirmayapti. Endi armiyaga ketishdan oldin ishga kirib qo'yib, keyin armiyaga borib kelsak, stajga kirardi-da armiya davrimiz ham. O'shaning uchun bir ishga kirib qo'yish uchun o'zimizdan sohada qaysi yana ishlar bo'lsa, o'shanga harakat qilib ko'rmoqchi bo'ldim-da. Orada o'sha diktorlikka ko'rik tanlov o'tkaziladigan bo'lib qoldi. Aynan yosh yigitlarga, qizlar yetarli edi shekillidi. Qizlar uchun, yigitlar uchun konkurs e'lon qilindi. O'shanda 85-yilmi deyo, 84 kuzimi de, xullas 84 kuz bo'lsa kerak. De o'sha konkursga qatnashganman. O'shanda mana rahmatli Mo'min aka bilan, O'tbosarov bilan, Abdumo'min O'tbosarov bilan birga qatnashganmiz. Ha, demak, ko'rik tanlovga, ha. Kasting birga topshirgansiz. Ha. De birga topshirganmizda, keyin xullas menga aytgan, endi tekstda berishgan, o'qib berganmiz, boshqa qilganmiz, bu yerda Mo'min aka men de menga aytganki, xullas seni yuzing sal to'g'ri kelmadi. Nimaga aytsam, endi yumshoqroq tushuntirishgan, shu payt qoshim o'rtasi birlashgan ekanmi? Qoshingni o'rtasi birlashgan ekan. Keyin Mamutimda xolim bor edi, hozir yo'q ketdi. O'sha Mamutingda xoling bor ekan. Endi diktorlikka o'sha paytda yuzda hech qanaqa kamchilik, bir qanaqadir ajraladigan bir belgi
bo'lish kerak emas bo'lganida o'sha paytda. Top toza bo'lish kerak bo'lganda. Uni istesal yuzing o'zbekligiga o'xshamas ekan, ko'zing sal qisiqroq ekan. Deyishgan. Xullas meni brakka chiqarishgan. Abdumo'min ekanmi rahmatlini bir mantta tishlari bo'lardi. Qatadir bir bo'ladi-yu bir xil. Ortiqcha tish bo'lardi. Bo'ri tishlari bo'lardi. O'sha Melnikova o'sha paytda Galina Melnikova anaqa edi. Diktorlarni boshlig'i edi. A senga degan Mo'min akaga men bu tishini agar oldirib kelsang olamiz deyshgan. Ya'ni Mo'min aka jaz chiroyli inson bo'pti deb oldirib kelganlar. Endi jurnalistikada o'qirdilar o'sha payt. Shu bilan o'sha Mo'min aka mana diktor bo'lib ketdilar. Keyin anaqaga ham borganman keyin. O'sha paytda radioga ham diktorlik kerak bo'lgan. Endi ishga kirib qo'yish kerak, armiyaga bar ketaman. Radioga bordim. Radioda Ravshan Jo'rayev bilan borgan edik, esimda. Ravshanni oladigan bo'lishdi. Ovozi yoqdi ularga. Manikini shu Said Komil Umarovkiga o'xshar ekan deyshotdi. Xo'p, Said Komil Umarovkiga o'xshasa nima bo'pti? Yo, san demak taqlid qilasan. Xullas, ovozim o'tmagan ovozim. Qanaqadir quloqqa yoqmaydigan bir xarakteri bo'lganmi o'sha paytda ovozim bilmayman, ovozim yoqmagan, o'tmaganman. Radioga ham diktorlikka o'tmadim. Hech qayoqqa olishmayapti-da. Oxiri Vayinkomatdan chaqira qolmaydi. Vayinkomatga borganman. Borib kirganman o'zim. U paytda hamma armiyadan qochib yuradigan, men borganman chunki qarasam hech qayoqqa ishga olmayapti. Keyin yana ko'p joyda seni ertaga armiyaga olib ketib qoladi deb olmagan. Borib nima sizlar meni hujjatlarimni yo'qotib qo'ydinglarmi? Chunki kuzda ketishim kerak bo'lsa, bahor bo'ldi, chaqira qolishmaydi deb. Ya, kim familiyang? Palonchi dedim. 2 sekundda shunda olib chiqdi popkani. Xullas, palon kuni keldi-da, shu bilan armiyaga ketdim. Armiyaga borib kelganimdan keyin yana keldim deb, yana endi Turg'un aka ustoz shu rosa harakat qilyaptilar, shu shogirdlarni shu aktyor bo'laman deganlarni o'sha milliy teatrga olib kirishga hech o'xshamayapti. Yana kelsam yana ish joyi yo'q. Keyin o'sha paytda satira teatri ochilgan ekan. Yana umuman ish uchun yura olmayman. Satira teatriga borganimda endi olishgan. Shu bilan satira teatrida bir yil ishlaganimdan keyin bu yerda teatrda bir 25 ta aktyor boshqa teatrga o'tib ketgani sabab bular aktyorlar kerak bo'lib har xil teatrlardan aktyor aktrisalarni taklif qilishdi-da, yoshlarga konkurs e'lon qilishdi. Keyin konkursda qatnashib 84-yil bitirgan bo'lsam, 88-yil oxiri ikki tur konkursdan o'tib, keyin teatrga kirganman. Mana hozirgacha shu teatrdamiz. Turk kino ijodkorlari bilan birgalikda O'zbekiston Respublikasi Madaniyat vaziri Ozodbek Nazarbekov prodyuserligida Jaloliddin Mangiberdi serial suratga olinyapti. Anora o'sha biz bir guruh aktyorlarimiz hozir Turkiyada o'sha karantinda o'sha yerda qolishdi. Xo'p, qanaqadir taklif bo'lmadimi? Biz o'sha kastingga qatnashdik. O'sha Ozodbek Nazarbekov o'zi tashkil qilib, o'sha hamma aktyorlarni taklif qilishdi. O'sha endi Ozodbek Nazarbekov o'zi tepasida turib hammasini tashkillashtirdi. Biz bordik, hamma aktyorlarimizni deyarli ular ko'rdi. Endi etta hozir mana Turkiyada yurganlarning ko'pi yoshlar, yoshlarimiz. Bizani yoshimizdan bitta Tohir Saidov etta yuribdi. Demak, bizga to'g'ri keladigan rol bo'lmagan shekilli edi. U endi demak bizani yoshimizdagilardan aytaman, butun misol uchun O'zbekiston hamda Turkiya bo'ladigan bo'lsa, bitta Tohir Saidov, qolganlar yosh yigitlarimiz. Endi bilmadim, ishga tushsin qanaqa rollar bo'ladi, boshqa men to'g'risi endi o'sha kastingga bordim. Endi do'stingiz o'sha Hoshim aka o'tib qoldilar. Hoshim aka bu o'tib qolishlar, o'tib qolganlarga to'g'risini aytsam, hozir ham qanaqadir ishongim kelmaydi. Bu bir
shok bo'ldi. To'satdan shunday yurgan odam menimcha Hoshim akani yaqinlari umuman Hoshim akani bilgan odamlar uchun bir kutilmagan bir fojiali voqea bo'ldi. Yakka yolg'iz bitta iltimosim bor. Haqqiga duo qilib qo'yinglar. Duoga arziydigan ishni qilib ketdi bola. Sizlardan iltimos. Xabar bo'ldi. Ko'pchilik shokka tushib qoldi. Nahotki Hoshimaga ya deb. Bo'lishi mumkin emas. Endi o'sha oxiri vafot etishlardan oldin ozgina yotgan ekanlar. Yotganlarini eshitdim. Endi unaqa ko'p emas. Endi ko'zim bilan ko'rmadim de. Hoshim akam deb surishtirsam, sal mazalari bo'lmay qopti deganini eshitdim. Unaqa jiddiy deb eshitmagandim. Endi doim misol uchun bodri yuradigan odam, bardam odam, o'zlariga qarab yuradigan odam, hali sog'lom hayot tarzini kechiradigan odam, har tomonlama de haligi jismoniy formada yurardilar doim. Uning ustiga endi hali mana juda mehnatkash edilar de. Hech mehnatdan qochmasdilar. Teatr bo'ladimi, kino bo'ladimi, dublyajda bo'ladimi? Shu hammasini birgalikda barobar olib boradigan bir kuchli odam edilar de. Shunaqa odam o'tib qolishi birdaniga qanaqadir bir shok bo'lsa-da. Haligacha ishona olmayman. Endi oxiratlari obod bo'lsin. Endi u odamdan faqat yaxshi xotiralar qoldi. Yes. Motor nachili. Хорошо. Hurmatli yo'lovchilar. Men kema kapitani Zarif. Yana bir marta. Yes, boshidan motor nachili. Hurmatli yo'lovchilar. Bugun sizlar bilan men kema kapitani. Bugungi kunda misol uchun aktyorlik hammani kasbi bo'lib qoldi-da. Misol uchun aniq bir mutaxassislikka ega emas, lekin aktyorlik bilan yoki aktrisalik bilan shug'ullanish, mashhur bo'lish bu odatiy hol bo'lib qoldi. Shunga munosabatingiz qanaqa? Bir kuni shu chochimni oldirib turdim. Sartarosh ukam o'zimga yaqin ukam, juda yaxshi yigit, soddagina yigit, ko'yni ochib aytib qoldiki, teatrda ishlayapsizmi dedi, ana teatrda man. Teatrda ish pish yo'qmi dedi. Bordim endi. Kimga aytsam, ukamga dedi. Shu ukam hozir ishsiz yuruvdi ozgina. Endi mana ham endi o'yladim, bu yerda mana sahna quruvchilikda ko'pincha yigitlar kerak bo'ladi. Bu yerda haligi yoritish tsexida yigitlar kerak bo'ladi, rekvizitor bu yerda anaqa ovozlashtirish tsexida odamlar kerak bo'ladi. Men aytdim, qanaqa ishni nazarda tutyapsan? Men nimadir qo'lidan keladigan bir soha bo'lsa, o'shani aytarmikin desam, u ham bilmadim endi. Aktyorlikmi? deb qoldi. Ha? Bir shokka tushib qoldim. U hazillashyaptimi deb o'ylayman. Yo, ustimdan kulyaptimi desam, endi unaqa ustimdan kuladigan bola emas. Juda sodda, yaxshi bir ko'yni ochib. Tab, o'sha hamma shu aktyorlikka urg'urganidan shu hammani qo'ldan keladigan ish bo'lsa kerak degan bir xayolga kelib shunaqa gapiryapti-da endi u. Deb endi men nima deyishni bilmay baqa bo'lib tursam, u ham ko'rdi-da, qarasa meni bir g'alati ahvolga solib qo'ydi. O'sha ahvolni yumshatish uchun, meni ovutish uchun, yo' yo' Bekzod aka, bekor yurgandan ko'ra deyman-da. Shu darajada deb. Desa, haligi o'lganni ustiga tepgandek bo'ldi menga. Mayli, bekor yurgandan ko'ra ekan-da endi keyin. Tamom bo'ldim men endi ichimda. Endi bunga qattiq gapira olmayman, chunki bu aybdor emas, bu chin dildan aytyapti shu ukasiga. Endi prosto haligi
qo'lidan keladigan ishini aytibdi ukasini ham. Keyin men ham endi tushuntirib yubordim. Mumkin qilish mumkin dedim. Hali o'zim bunda yig'ib olib, sekin yotig'i bilan tushuntirdim. Shu institut bor, institutga kiradi, 4 yil o'qiydi, keyin teatrga keladi. De teatrda keyin o'sha kelib ketib yuradi. Haligi oila yomasdan o'sha ommaviy sahnalardan boshlab sekin-sekin kichkina-kichkina rollar o'ynab, keyin o'zini yaxshilab ko'rsatsa, 1-2 yil ichida joy bo'shasa, ana undan keyin olishadi aktyorlikka yo'li bor, hech qanaqa muammosi yo'q deb qo'ya qoldi. Nima ham deyman? Shu darajada deb o'ylaysiz. Shu darajada endi hammaning qo'lidan keladigan ish deb o'ylashadi. Bu nima deydi? Bu qanaqadir bu shu hozir bizan sohaga bo'lgan munosabat tashqaridan qaraganda mana shunaqa bo'lib qoldi de. Endi shuning uchun ko'pchilik nega men hozir kinolarimiz bunaqa bo'lib ketdi deb so'rashadi endi mendan. Endi bu yerda shunaqa bo'ldiki, mana ilgari misol uchun plyonkada olinadigan paytda u juda qimmatga tushardi bitta film olish. Uncha muncha odam ola olmasdi. Endi hozir bitta xususiy studiyachani ochib olib shartda bir arzimagan pulga hozirgi manba raqamli texnikada arzimagan pulga olish imkoniyati bor-de. De shu bilan oson bo'lib ketdi. Hamma o'zini bemalol sinab ko'ryapti. Bu degani endi misol uchun bizani kinochilarni endi kimdir misol uchun ko'chadan kelgan odam o'zi bitta guruhga yig'ib turib bitta film olsa o'zini yana o'rtoqlari bilan o'sha ko'chadagilar bilan u degani bizani kinoyimizni ahvoli degani emas u. U o'zi uchun kimdir olyapti. Kimdir bitta o'zi uchun bir narsa olgani bir to'y olsa u rejissor degani emas-ku. U kino degani emas-ku. Misol uchun. Hozir shunaqa bo'lib qoldi, endi hamma tenglashtiradi. Endi bizda Gollivudlar bilan tenglashtirishadi. Bunda olib qaraganda o'sha Gollivudda ham juda axlat ko'p. Bizaga yetib keladigani saralanib, eng zo'rlari yetib keladi. O'shalarni ko'ramiz biz. Iceberg uchini ko'ramiz. Yetdi ham juda o'zimizga o'xshab, hali kino oson narsa deb qilib yuboradigan bo'mag'ur narsalar juda ko'p. Xullas. Aka katta rahmat. O'zim samimiy suhbat bo'ldi juda ham. Aytgan gap so'zlaringizga rozi bo'ling. Ya, roziman, mindan ming rahmat. Muxlislaringizga tilaklaringiz. Muxlislarga tilay shu mana shu bizani ko'rib turgan, ko'rmayotgan umuman butun yurtdoshlarimizga tilagim shundaki, avvalambor tinchlik, tana sog'lik, xotirjamlik deb fotiha qilayotganda, fotiha tortilayotganda bekorga aytilmaydi. Mana shu 3 narsa eng asosiy narsalar ekan, odamga kerak bo'lgan. Mana mana shu narsalarni tilab qolaman. Qolaversa uyingizga fayzu baraka, ishingizga rivoj. Nima deydi? Faqat qanaqa niyatlar bo'lsa, o'sha narsalarni amalga oshishini tilab qolaman. Nafaqat niyatlar, shu g'oyiblardan kelib turadigan bir xursandchiliklar ham doim bo'lib turishini tilab qolaman hammangizga. Rahmat kattakon. Sog' bo'ling. Salomat bo'ling. Rahmat. Tashakkur.